Agar Jafar aka ko'rayotgan bo'lsangiz, iltimos aloqaga chiqing. Yaxshi ko'raman sizni. Maqsad jiddiyroq narsa bo'lsin, o'rtalar orzu, havas, ular boshqa narsa. Siz agar orzu qo'yotgan bo'lsangiz, maqsadni bo'lib orzu qo'yotgan bo'lsangiz, umuman boshqa. Siz aniqlang, bu maqsadmi yo'qmi? Keyin iltimos maqsadni aniqlaganda aniqroq qiling. Ishoning, eng yuqori, eng yaxshi ustozlarga ham boshqa ustozi ketib qolgandan keyin o'quvchi moslashishiga ozgina vaqt kerak. O'rta hisobda bir oy yo'qotadi bola. Infinitiv gerundiy mavzusini o'tdi-da. Ishoninglar, eng yomon ko'rgan mavzuim ingliz tilida. Lekin o'qituvchim tushuntirib bera olmayapti. O'ttizta odam tushunmayapti. Man sezonman o'quvchi sifatida. Keyin ustoz men harakat qilib ko'ray deganman. Shu joyda olib man ularni tilida tushuntirib berganman. O'qituvchi o'zini tilida tushuntiryapti o'zining darajasida. O'shani tabiiy bola tushunmaydi. Men abituriyent sifatida bularga tushuntiryapman. Orqadan ovoz eshitiryapti. Yaxshi tushuntirar ekan-a degan. O'sha ovoz hali ham esimda-da, o'sha odam esimda-yo, lekin ovoz esimda, xuddi quloqim yonida. Shu turtki bo'lgan. Birinchi sabab shu. Hozirgi yoshligim ham shu narsani aytishim kerak. Iltimos maqsadingizni do'stingizga aytmang, aka-ukangizga aytmang, ota-onaga ayting. Ota-ona eng yaxshi birinchi o'rinda sizga maslahat beradigan duogo'y inson. Menimcha shu ishlaydigan joyingiz ishxona deyishga ikkilanib qolsangiz, manimcha shu to'g'ri joy tanlagan bo'lsangiz kerak. Menimcha Everest shunaqa. Bu tan olish kerak o'rtoqlar. Men nomer adiman deyolmaysiz. Mana shu narsa ham ancha kibrni o'ldiradi agar o'zida bunday isloh qilingda. Shuncha ishni qilib qo'yganman degan paytingiz mandaqa qilganlar ham bormikan deydi, o'zi chiqib keladi. U list oxiri yo'q. O'shani o'zi ancha kibrni sindiradi. Siz qilgan ishni boshqasi ham qila oladi. U intensiv kursga olib qo'yadi 2 oy. Bunga 40 kun hozir chiqib ketdi unaqalar ham. 40 kun oldi biz. Daraxt qolmayapti ular yopishtirmagan. 3 million yordam berdim. Sochi mana intervyuda chiqdim. Mana o'quvchim kishidan ortiq deb kibrlanishni boshladimmi? Bo'ldi. Orqaga qo'ydigan birinchi qadam bo'ladi. Mana shu eng katta omil. Odam baribir o'zini tergab turish kerak. Kimdir menga qog'oz tashib ketibdi. Ananim. Soz iltimos shu duo qilayotganingizda, ey xudo shundagi dars qilishga ham vaqt berdi va qo'shib duo qiling deyilgan. Shunaqa deb yozdi-da. O'shandan keyin men tushundim, haqiqatda bularni ham tushunish kerak. Faqat sizni kursingiz emas, abituriyent bo'lsa urdi xudo. 5 ta fan majburiy, o'rtacha, xohishingizga qarab, kayfiyatingizga bog'liq. Mana shunaqa fanlar chiqib ketdi hozir. Hozir siz bitta xonada dars qilasiz faqat. To'rtchi roomda. To'rtchi o'sha menga ketdi. Hozir anaqa jazolanadigan xonaga kirganda kirib keladi menga. Xonani almashtirib turish kerak. Ish bo'lmasa oshxonada ozgina dars qilish kerak. Bu isbotlangan. Produktivnostni oshiradi. Yoshdagi ayb beramiz-da o'rtoqlar. Tan olinglar, ayb kattalarda. Biz ularni maqsadsiz qilmaymiz. Misol uchun o'qishga kirmoqchi, biz uni sindiramiz. O'qishga kirib nima qilasan? Mani qo'shning o'qishni bitirdi, 1.5 millionga ishlayapti deb. Yoshda bir maqsad bor, biz sindiramiz. Lekin hech qachon bir xillada shunaqa odat bor, yoshda ayniqsa umidsiz muammo bo'lsa, ota-onaga yetadi. U eng yomon narsa o'rtoqlar, iltimos o'sha onalarimizga, otalarimizga ana musorimizni to'kmaylik. Siz uchun molekula muammo bo'lishi mumkin, ota-ona uchun yer shari. Umidsizlikka tushganman, o'zimni nima bilan chalg'itishni bilmaganman. Umidsizlikka tushib siqilgan odam uxlamaydi. Ish bo'lsa mana shu uxlamaganimda bitta test tahlil, bitta reading savol tuzib qo'yib, bitta gramma qilaydi. Keyin bir o'ylaganman. Sen Komil Jalilov 2 bo'lmaganda, Doniyor Aslanov 1 bo'l. Nima keragi bor? Kimnidir ikkinchisi bo'lish. Shunda savol o'qituvchi ham odammi degan savolda, xuddi shunaqa uchun o'qituvchi ham odammi deb. Assalomu alaykum qadrli Everest Official YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, shogirdlarimiz, non Everestlar. Uzoq kutilgan, demak, intervyuni va nihoyat mana tashkil qilyapmiz. Juda ko'pchiliklaringiz Doniyor Aslanov bilan intervyu tashkil qilishimizni so'radilaringiz. O'quv yilini boshi bo'lganligi uchun ham ozgina, demak, kechikishlar bilan va nihoyat intervyuni tashkil qilamiz. Doniyor, xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Assalomu alaykum hammaga. Birinchi o'rinda men bor uzr, shunchalik kuttirib qo'ydik. To'g'risi bizga bog'liq bo'lmagan bir nechta sabablar bo'lib qoldi. Shuni hisobiga mana va'da berdik. Xudo xohlasa mana bugun bajaramiz.
Umid qilaman, bu intervyu juda ham bir foydali bo'ladi. Alt kandidatlarga, o'qituvchilarga, shunchaki bizni kuzatuvchilarga, hayotda yo'lini topolmayotgan yoshlarga ham ancha foydasi tegadi deb umid qilaman. Xush kelibsizlar. Rahmat Doniyorjon. Endi men sizni juda ham yaxshi bilaman, lekin publikada bari sizni yaxshi bilmaydigan insonlar bo'lishi mumkin, o'shaning uchun. Doniyor Aslanov o'zi kim? Shunga bir aniqlik kiritib ketsangiz yaxshi bo'ladi. Doniyor Aslanov, ijtimoiy tarmoqda ko'proq Mr. Aslanov deb tanishadi. 10 yildan oshdi, 12 yil bo'ldi shu o'qituvchilik sohasidaman, repetitorlik sohasi bilan shug'ullanaman. O'zim asli Toshkentliman, 91 yilda tug'ilganman, 6 noyabrda. Shu Chayon yilim, yani qiziq narsasi yilim bu yoqdan Chayon, bu yoqdan qo'y, juda ham bir qiziqarli tushgan. Darsi ham bu o'quvchida juda sezadi. Tushuntirsam qo'yga o'xshab tushuntiraman, muloyim. Lekin qaytib olishdi, Chayonman. Shu ikkita usulim menimcha shu Doniyor Aslanov deb meni shaxsiyatim bo'lsa kerak. Tushunaman. Endi hurmatli demak kuzatuvchilarimiz, juda ko'pchiliklaringiz to'g'risini aytsam, mana hozir varoqlar hammasini ko'rsangiz, hayron bo'lasizlar. Juda bir 30 ta varoq bor-da, savollar to'la. Juda ham ko'p savollar kelib tushdi. Doniyor Aslanovdan so'raydigan savollar ko'p ekan apparently bizda auditoriyamizda. Lekin hammani savolini so'ra olmasligimiz mumkin bugun, chunki uzoq davom etib ketadi intervyuimiz. O'shaning hisobiga harakat qildik, iloji boricha qiziq bo'lgan, o'sha hamma uchun manfaatli bo'ladigan, ertaga juda ko'pchilikka foydasi tegadigan savollarni so'rashga qaror qildik. Bu savollar hammasini ajratib chiqamiz Doniyor akaning bilan. İnşallah bugün o'sha intervyu mobaynida savollar so'rash harakat qilamiz. Agar sizda savolingiz qolib ketgan bo'lsa, intervyu jarayonida iltimos to'g'ri tushuning, o'xshash savollarni biz skip qilganmiz. Keyin Doniyor Aslanov ijtimoiy tarmoqlarda juda ham faol bir ustoz hisoblanadilar. O'zlaridan so'rasalar yoki mana shu YouTube sahifamizda xuddi shu demak intervyuimiz tagidagi savollarga bemalol o'sha comment sectionda bemalol so'rasalaringiz, Doniyor akalar endi vaqtingizga qarab mumkin 2 hafta mobaynida javob berib tursangiz yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik so'raydi endi mana savollar. Albatta. Boshidan ta'kidlab qo'yganimiz yaxshi. Eng zo'r savol muallifini tanlab berasiz oxirida Doniyor, esimizdan chiqib qolmasin. Va biz inshaalloh mukofotlaymiz har doimgidek. Ya'ni o'sha Everest o'quv markazida 1 oy mobaynida bepul o'qish imkoniyatini beruvchi voucher taqdim qilamiz o'quvchiga istalgan kursda. Juda ko'pchilikdan sizni o'zingizni ingliz tili eksperiensiyangiz haqida savollar tushibdi-da, Doniyor. Birinchi ingliz tili ustozingiz kim bo'lgan? Qana qilib o'rgangansiz? Maktab davrlari haqida tushuntirib gapirib bersangiz. Ingliz tiliga bo'lgan qiziqishim shu maktab davridan boshlangan. Menimcha ko'pchilik o'qituvchilarda shu birinchi ingliz tili o'qituvchisi ideal odami bo'lib timsol bo'lib qolgandir. Menda ham shunaqa boshlang'ich sinfdan boshlab bizga biroz ingliz tili darsi o'tilardi, qo'shimcha to'garak sifatida. Va o'sha yerda Jahon tillari universitetini endi bitirib kelgan bir qiz ishlardilar. O'sha inson orqali ingliz tiliga bo'lgan qiziqishim juda ham bir yuqoriga chiqqan. Undan tashqari uyda onam juda ham bir turtki bo'lganlar. Onam ham ingliz tiliga qiziqqanlar. Maktab payti olimpiadalarda oltin medal olib kelgan ingliz tilidan. Shunga menimcha qondan ham o'tgan bu qiziqish. Shu ikkita asosiy omil bo'lgan boshlanishiga. Keyinchalik universitet ta'limingiz qanaqa bo'lgan? Eng qizig'i birinchi moliya kollejini bitirganman, umuman boshqa soha. Lekin baribir qiziqish shu tilga bo'lgani uchun jahon tillariga topshirib, jahon tillariga eng qizig'i 5-chi harakatda kirganman. Birinchi yil topshirganimda ball yetmagan, u payt juda ham bir raqobat kuchli bo'lgan, 3 ta fanni ham kuchli bilish kerak bo'lgan. Menda ona tili bilan tarix doim muammo bo'lardi. Ingliz tili 36-36. Lekin shunaqa bo'ldi, yiqilganimdan keyin demak menga biroz vaqt kerak ekan ona tili bilan tariximni rivojlantirishga deb 5-chi yil, shu 2013 yilda talaba bo'lish vaqtiga masal bo'lganmiz. 5 yil abituriyent bo'lish bu juda ham katta mashaqqatda. Qanaqa qilib o'zingizni kuch topgansiz shunga? 5 yil shunchaki abituriyent bo'lmaganman. Men o'quv markazlarida ishlab,
uyoqda sharti bo'lgan, men ingliz tilidan dars berganman, shu o'quvchimga qarab turib, ular ona tili va tarixdan menga bepul kursda tashkil qilib berishgan. Kuchli ustozada ona til tarix o'rganganman. O'shaning uchun bu 5 yil menga shunchaki tajriba bo'lib xizmat qilib bergan. U shunchaki faqat uydan chiqib abituriyent nima desa ular rejimida 5 yil o'tkazmaganman. Bir tomondan xursand bo'lganman, shu agar men 1 yildan talaba bo'lganda balki bunchalik tajriba qo'shilmasdi menda. Hozir o'zimni boshqa yerda balki ko'rardim. Shunaqa. Nega aynan jahon tillari institutini tanlagansiz? Biz paytimizda top universitetida O'zbekistonda ingliz tili sohasi bilan kelajagini bog'lagan qaysi yosh bo'lsinki, u xoh Nukusda tursin, Xorazmda tursin, jahon tillari birinchi o'rinda bo'lardi. Men ham shaxsan o'sha orasida edim shu odamlarni. Men ham o'ylardim, eng prestijli o'qish til o'rganish uchun bu jahon tillari agar O'zbekistonda o'qimoqchi bo'lsangiz. O'sha men qarorim O'zbekistonda o'qish edi. O'zbekistonda o'zimga eng kuchli universitet deb jahon tillarini tanlaganman. Keyin universitet degan nomi bor edi. Institutsiya universitet. Shu ham bir o'ziga qaratgan. Yo, endi jahon tillari bugungi kunda hozir mana sezilyapti, ancha sifat yaxshilangan. Kelayotgan kadrlardan nima endi to'g'ri talab darajasida emas, masalan, lekin baribir o'zgarish bor. Siz o'sha universitet tanlaganingizdan xursandmisiz yoki qanaqadir afsuslangan joylaringiz bo'lganmi? To'g'ri, universitet juda katta yordam bergan shu shaxs sifatida, shu repetitor sifatida shakllanishimga. Lekin afsus, baribir tan olish kerak, ba'zi jihatlari bo'lgan, menga sal nima desa bo'ladi, yomon salbiy ta'sir qilgan joylari ham bo'lgan, lekin o'rta hisobda balans bo'lgan, ham yaxshi taraf bo'lgan, ham afsuslantirgan joylari ham bo'lgan. Xudo xolsa, yana savollar orasida gaplashamiz. Bo'ldi. Keyin o'qishingiz universitetdan keyin qanaqa davom etgan? O'qishdan keyin universitet bitirgan. Universitetdan keyin. Shu repetitorlik ko'ryapman. Repetitorlik davomida keyin o'sha bizda COVID-19 boshlandi. Pandemiya payti vaqtni unumli sarflash uchun Webster universitetiga, O'zbekistondagi Amerika universitetining filiali, hozir eski arxitektura universiteti, o'sha yerda joylashgan Websterga topshirdim. 1 yil davomida o'qib, mana bu yil tugatdim shu universitet. Nega Webster tanladingiz? Mana ko'pchilik qiziqadi-da, masalan, ustoz, IELTS'lar yuqori, tajribalar bor, ingliz tilini yaxshi biladilar. Nimaga Amerikaga ketmadilar? Nimaga Britaniyaga ketmadilar? Nega aynan O'zbekistonda o'qidilar? Endi bunga ikkita sabab bor edi. Birinchidan, oilada bitta o'g'il farzandman. Ota-onani tashlab ketish to'g'risi ko'zim qiymadi. Ham uylanmagandim hali. Usiz viza urush so'rib berishardi, lekin ruxsat berishmasdi ota-ona. Va ikkinchi kuchli omil Amerika, Amerika so'zi o'ziga qaratdi. Amerikani ta'lim tizimi odam ustida ishlaydigan repetitormi, ustozmi qiziqadi qani. Dunyo tan olgan ta'lim sifatini beruvchi universitetlarda qanday yo'nalishda o'qitilar ekan. Mana shunga qiziqib topshirdim. Endi keling, Doniyorjon, ketma-ketlikda auditoriyamizdan so'ralgan savollarni aytib ketaversam. Bolalar o'zini tanishtirib, har bitta o'sha o'g'il qiz savollar berishgan. Demak, auditoriyaga bitta narsani yetkazib qo'ymoqchi edik. Endi mana o'sha o'z-o'zidan bizni kuzatuvchilarimizdan tushgan savollarga o'tib ketamiz. Ozgina mavzular ketma-ketligi o'zgarib qolishi mumkin, chunki biz har doim intervyu mobaynida faqat va faqat o'sha auditoriyadan tushgan, auditoriyani qiziqtirgan savollardigina so'raymiz mehmonimizdan. O'shaning uchun ham hozir mavzular o'zgarib ketaversa, hayron bo'lmang, Doniyor. Demak, birinchi savolimiz Xojakbar Hayitboyev ismli shogirdimizdan, kuzatuvchimizdan tushibdi. Assalomu alaykum. Yosh ustozlarga tavsiya qiladigan metodikalarni aytib o'tib ketsangiz degandim, deyapti. O'zlari yosh o'qituvchi bo'lsalar kerak. Tushunarli. Sal chuqurroq maslahat bersam, menimcha faqat metodikadan boshlashdan oldin yosh shogirdlarimizga maslahat, baribir bitta ustozni oxirigacha ushlang. Bitta ustozdan oxirigacha chiqqan shogird xudo xolisa gullaydi. Bizda bitta ustozga bir oy, ikki oy borib, shundan ozgina o'rganib, o'ziga ustoziga o'tib ketyapti yoshlarimiz. Bu yaxshi emas.
o'rganing o'sha ustozdan. Misol men Everestni bilaman, Xurshid degani juda ko'p shogirdlari kelib, o'sha 0 dan kelib graduationgacha o'qigan, to'liq tugatgan. Bu juda yaxshi narsa. Baribir ertaga shunaqa vaziyat bo'ladi. Men o'zimda ham bo'lgan. To'liq bitta ustoz ushlamagan, juda ko'p joyda pand bergan. O'rtada gap dedi, o'sha boshliq bo'lib qolgan. Men o'sha payt boshim bir devor ko'rilgan deb bo'lgan. Bekor bitta ustoz oxiriga tushaman men deb. Ana maslahat oladigan odamingiz bo'lish kerak baribir. Suyanadigan, orqasidan yuradigan. Shu kerak. Metodikalarga kelsak, yosh shogirdlarga bitta narsa iltimos qilardim. Yuqori darajadan boshlamanglar. Imkon qadar boshlang'ichdan boshlanglar. Sizlarga hozir tajriba muhimroq. Juda ko'p yosh o'qituvchilarni yoki repetitorlarni ishini tashlab ketishiga sabab o'ziga bo'lgan ishonchi ortib, yuqoriroq darajani o'qitaman bittada. Ishimni shundan boshlayman deydi. Yo'q, bu azgina vaqt, tajriba kerak bo'lsa mashaqqat talab qiladi. O'shancha iltimos qilardim. Shoshmang, hali ulgurasiz, vaqtingiz keladi. Ingizda gap bor, yaxshi narsaga biroz vaqt kerak. Shunaqa. Keyin metodika bo'yicha yana aytardim, iltimos bolaga uni talabiga, taklifiga inobatga olgan holda yondashsangiz yaxshiroq bo'lardi boshida. Yosh ustozlarda o'qituvchi sifatida qarash qiyin bo'ladi kelgan odamga, ko'proq yosh deb bo'lmaydi. O'shuncha ular qasarroq bo'ladi sizga nisbatan. Bunga tayyor turing, hali yosh faktoringiz bor baribir. Mayli siz 8 oning, 8 aniqoning, bilmaymiz bu foydalanuvchi necha olgani, biz o'qiganmizlar, lekin baribir ozgina boshida klientga egilib turish kerak. Uni bilan ishlab, har xil odamni ko'rib, uni iltimoslarini bajarib turib, ko'proq yondashib tursa-da, keyin tajriba hammasi bo'ladi. Keyin bu ustoz o'zlarimdan shakllanadi, ustoz bo'lib. Keyin ularga nisbatan kelgan auditoriya shakllanadi. Shuni iltimos qilgan bo'lardim. O'sha yosh o'qituvchini muvaffaqiyatli bo'lishida qanaqa shaxsiy sifatlar muhim deb o'ylaysiz? Birinchi o'rinda o'zini o'quvchi bo'lganini eslasin. O'zida qancha muammo bo'lgan, qanchadir tushunmovchiliklar bo'lgandir, yoki tushkunlikka tushgan holatlari bo'lgandir, qoniqmagandir, o'zi nimanidir xohlagan, lekin u narsani narigi ustozi balki yetkazib berolmagan. Shularni hisobga olsin birinchi o'rinda. Va keyingi o'zi tayyorlatgan shogird o'quvchilarga shu narsani inobatga olib dars tutsin derdim. Keyin shu kasbda o'zini ko'radimi oxirigacha, shuni ko'rsam, clear vision degan narsa bor. Agar o'qituvchilikni oxirigacha olib ketadigan bo'lsa, qilgani ma'qul deb o'ylayman. Agar haqiqatda shunga bel bog'lagan bo'lsa, shunchaki 1-2 yil yoki magistraturagacha deb qisqa-qisqa maqsadlar qo'yyaptimi, u uncha ko'karmaydi. O'quvchida qolmaydi, o'quvchi natija qilmaydi. O'shancha ko'rsin, haqiqatda o'qituvchilik uni hayotining bir qismi bo'ladi, shunga e'tibor berish kerak. Keyin har doim tayyor bo'lish kerak. Oson kasb emas bu. Ancha odamdan mashaqqatni o'zidan kechishi, ayniqsa eng qimmat bo'lgan omil vaqt omili o'quvchiga ketadi, oiladan ko'ra, boshqa shaxsiy hayotdan ko'ra. Shunga tayyormi? Shuni birinchi o'ylasin. Agar shularni e'tiborga olsa, menimcha ancha yaxshi bo'ladi. Mana hozir aytganingizdek, ustozlikni boshlab, qisqa vaqt ichida buni tashovvur etgan insonlar bor-da. Bizda o'zimizga ham ko'p keladi. Ustozim Amerikaga ketib qoldi, ustozim Angliyaga ketib qoldi va hokazo deb. O'sha asosiy faktori nima deb o'ylaysiz, to'g'rimi? Mana nima uchun o'sha vaqtinchalik kasb sifatida ko'rishyapti buni? Nimaga uzoq muddatga ustoz deb o'zini tasavvur qilmaydi ko'pchilik? Uzr, endi gapim balki qo'poldim. Men bunaqa insonlarni sal vijdonsiz deyman, chunki unga ishonib birov kelyapti, taqdirini ishonib. U odam biladi 2 yildan keyin ketishini-da. Shuni hisobga olish kerak. Hech bo'lmaganda bitta yumshoqlik qiling, aytib qo'yin. Ukajon, singiljon, sen nima 2 yilgina tayyorlanmayman, keyin ketaman o'qishim bordi. Bizdan viza olguncha tayyorlab turadi. Shu oxirgi to'lovini olib, bolani hayoti, taqdiri, buyog'i nima bo'ladi? Eng og'ir narsa o'quvchi o'qituvchisidan keyin boshqa o'qituvchiga o'tish. U juda og'ir narsa. Ishoning, eng yuqori, eng yaxshi ustozlarga ham boshqa ustozi ketib qolgandan keyin o'quvchi moslashishiga ozgina vaqt kerak.
O'rta hisobda bir oyoq o'tadi bola. Shu iltimos qilardim shunaqa o'qituvchiga yengil yuzaki qarayotganlarga vijdoningizga sal quloq solinglar, e'tibor beringlar. Bu texnika emas, bu temir emas, bir insonning hayoti. Siz sabab ertaga bu odam umuman ingliz tiliga bo'lgan qiziqishi, balki boshqa fanga bo'lgan qiziqishi yo'qolib ketishiga siz sababchi bo'lib qolishingiz mumkin. İltimos shuni inobatga oling. Da, juda muhim narsani aytdilar Doniyor akalaring. Doniyorjon, nima bu kasbga qanaqadir plan B, qaysidir kasbga bir o'tadigan bir transition periodda yoki qanaqadir zapasnoy variantda qarab kirgan odam hech qachon muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Siz bu kasbda muvaffaqiyatli bo'lmoqchimisiz? Ingliz tilida job of my life deydi-ku. Love of my life, job of my life degan tushunchalar bor. O'shanaqa falsafa bilan kirish kerak-da. Shunda mashaqqatiga chidaydi. Uzoq muddat bu ishni qilaman debdi. Tajribangiz qanaqa o'zingizning? Necha yildan beri dars o'tasiz? Bir eslang. Shu 2009-dan boshlaganman dars berishni. Eng qizig'i 2 dona o'quvchi bilan. Yoshligi yana bitta insight, iltimos, o'quvchini soniga qiziqmayman boshda. Osha birinchi qadam, kichkina qadam bo'lsin. Shu 2 o'quvchini shakllantirib, 2 o'quvchi 10 qilgan, 20 shunaqa qilib ko'payib ketgan. Va asosan abituriyent tayyorlaganman. Shu 36 birinchi yili 36 to'g'ri topganimdan o'zi o'zim o'qituvchim qiziqib yoniga olgan, shogird qilib. Mana nimaga ustoz deydi boshlagan ekansiz. O'qituvchi o'rch qilgan ekanda. Yo, boshqa sabablar bo'lganmi? Yo, o'zim qiziqqanman, o'qituvchidan iltimos qilganman, yiqilganman, yoningizga olaying deb. I shunaq holat bo'lgan, endi sal uzunroq bo'lishi mumkin. O'qituvchi o'sha birinchi darsiga o'rganasan deb mani chaqirdi. O'shadan hali ham esimda, 2009-yil bo'lgan bo'lsa, Sergelida o'tirardi. Eski xonada doska, lekin 30 kishi o'tiribdi. U payt 30 kishini bir joyga yig'ish qiyin edi, uchimiz endi bunaqa rivojlanmagan. Infinitiv gerundiy mavzusini o'tdi-da. Ishoninglar, eng yomon ko'rgan mavzum ingliz tilida. Lekin o'qituvchim tushuntirib bera olmayapti. 30 odam tushunmayapti. Men sezonman o'quvchi sifatida. Keyin ustoz men harakat qilib ko'ray deganman. Shu joyda olib men ularni tilida tushuntirib berganman. O'qituvchi o'zining tilida tushuntiryapti o'zining darajasida. O'shaning tabiiy bola tushunmaydi. Men abituriyent sifatida bularga tushuntiryapman. Orqadan ovoz eshitiryapti. Yaxshi tushuntirar ekan degan. O'sha ovoz hali ham esimda-da, o'sha odam esimda yo'q, lekin ovoz esimda, xuddi quloqim yonida. O'sha turtki bo'lgan. O'qituvchim o'zi qovul qo'ygan, sanda potensial bor. Kit shu soha bo'yicha. Men tushuntira olmagan narsani tushuntirib bering. Ustozingizga qovul qolish kerak, lekin hamma ustozlar ham bunaqa imkoniyat bermaydi. Shunaqa, eng alam qiladigan bo'lib dars jarayonida shu momentida qiyin-da, baribir. Sahnani berish qiyin-da ustozga. To'g'ri. Odam kibr yengan bo'lish kerak, u uchun qovul qolaman. Eng alam qiladigan shu insonni men yo'qotganman, men topolmayapman. Chet elga ketgani shu bilan u payt ijtimoiy tarmoq unaqa narsalar rivojlanmagan edi. U ustoz o'zi 1 oymi 2 oy tayinlangan oxirida baribir imtihonini oldi, avgust imtihonini oldi. U odam anaqa mehr qo'ygandi. Keyin bu yerdan ham shu narsa bo'ldi. Bir yil ishladim ham yo'qmi? O'sha chet elga ketaman magistraturaga deb ketdilar. Shu bilan yo'q. Agar Jafar aka ko'rayotgan bo'lsangiz, iltimos aloqaga chiqing. Yaxshi ko'raman sizni. Qarang, ustozning ahamiyatini aytdingiz. O'ta muhim haqiqatda. Ustozni mehr uyg'ota bilishida shogirdida ustozlikka. Bundan boshqa motivlar bo'lgan. Masalan, men bilaman, bugungi kunda ko'p yoshlar o'sha ko'rayapti, demak, pulli soha. O'sha materialistically minded deydi-ku. O'shanaqa insonlar ham kirib kelyapti bu sohaga. Sizda qay darajada ahamiyatga ega bo'lgan bu o'sha davrlarda? Achinarli holat bu. Pulga qiziqish yomon. Pulda shunaqa biznesda ham bilsangiz bo'ladi. O'zi moliyani bitirganingiz, bab qiziqaman deb sohaga. Pulni orqasidan yugursangiz yeta olmaysiz. Pul orqasidan hech qachon yugurmang, u qaysi soha bo'lsin. Siz ishingizni yaxshi ko'rib qiling deb pul o'zi keladi yoningizga. U motivlarni orasidan pulni olib tashlash kerak. To'g'ri, endi shaxsiy ehtiyoj boshqa narsa ham bor, lekin siz tasavvur qiling, yaxshi ko'rgan ishingizga sizga pul berishyapti. Bundan yaxshisi yo'q. Odamlar pulni deb qiynalib ko'chada yuribdi, boshqa narsa qiladi.
Lekin o'qituvchilikda ish bo'lmasa shu narsani bilish kerak. Pul motiv bo'lmasa, pul motiv bo'lsa uzoqqa bormaysiz. Nima bo'lsa? Bolaning natijasi, roziligi, intervyuda aytganingiz, duosi ota-onani. U narsani pul bera olmaydi, hech qanaqa pul kafolat bera olmaydi, bunaqa baxtni. Bolaning ota-onasiga bir rahmat sizga shunchalik qilib berdingiz degan narsa ancha-muncha bolalikdan og'ir turadi. Endi gapimi kimdir shunchaki gapirayapti deb o'ylashi mumkin, lekin haqiqiy o'qituvchi buni tushunadi. Haqiqiy ustoz bo'lsangiz tushunasiz. Sizga bu yoqdagi nol emas. Sizga birovni roziligi, duosi, baraka hammasi shundan keladi. Mayli, fikr bildirsam, bemalol. Mana hozir bitta narsa aytganingiz esimga tushib ketdi. O'zimni ustoz sifatida bu sohaga kirishim. Donyor, siz 2009'da boshlagan bo'lsangiz, men 2007-yilda ustozlik boshlaganman-da, to'g'risini aytaman, o'sha payt hech esimdan chiqmaydi. 2007-yilda IELTS'im уже 8 bo'lgan. Amerikaga borib kelgan bo'lganman, keyin o'qishni bitirgandan keyin ham Ispaniyaga borib o'qib kelgan bo'lganman. Umuman olganda, o'sha meni darajamdagi kadr uchun bu kasb pas mavqeydagi kasb bo'lgan. Keyin umuman olganda jamiyatdagi mavqeyi ham pas bo'lgan ustozlikda. Ya'ni umuman olganda, masalan, men harakat qilsam yaxshiroq ish topolardim-da, lekin ya'ni ham pul yaxshiroq pul to'lanadigan, ham mavqe yuqoriroq bo'lgan ish topolardim, lekin shu kasb tanlaganimizda azbaroy qiziqqanimizdan bu kasbga. Keyinchalik tushunganmiz, bu to'g'ri qaror bo'lgan, boshqa bo'lgan. Men sizdan ham xuddi shunday bo'lgansiz, darsingizda masalan ko'p pul ketiradigan kasb bo'lmaganda bu. To'g'ri. Har doim ham masalan 200 ta 250 ta o'quvchi qiladigan ustoz bo'lmaganmiz. Masalan men o'zim siz 2 ta bilan boshlaganman deysiz, men 4 ta o'quvchi bilan boshlaganman. Ko'p bitta narsa aniq, o'sha davrlarda ustozlik sohasini tanlaganlar juda tez muvaffaqiyatga erishgan. Tez narsa qilgan boshqa hozir lekin hozirgi davrda masalan уже boshqa motivku ko'ryapti. Mavqei bor jamiyatda bu kasbni yaxshi pul topishyapti ustozlar mana bu juda ham yaxshi ko'z tegmasin. Shu narsani ko'rib kirganlar lekin ko'pchiligi уже yarim yo'lda yoki 1-2 qadam tashab uchib ketyapti baribir o'zini kasbmasini tushunaman. Tushunaman. Endi nima Yosir ismli shogirdimizdan menimcha o'zingiz o'quvchingiz shekilli Yosir. Kuzatuvchimizdan savol tushibdi. Shuncha muvaffaqiyatga erishishlarida eng katta sabab bo'lgan voqea, narsa yoki odam haqida qisqacha aytsinlar. Ya'ni muvaffaqiyatning sababi hozirgi yoshlarga motivatsiya bo'lgan bo'lar debdilar. Endi muvaffaqiyatga sabab deb bilaman, ko'p maqsadimni ota-onamga aytganim. Ota-onam ko'p eshitishgan, mana hozirgi o'tirish davrgacha bo'lgan davri bir 15-18 yil oldin ota-onamga aytganman. Menimcha birinchi muvaffaqiyat kalit shunda bo'lish kerak. Nima maqsadingiz bo'lsa, nima ezgu niyatingiz bo'lsa, ota-onangizga aytinglar. Ota-onangiz bir duo qilishadi, chin ko'ngildan, hech qanaqa g'arazlik yo'q, sizga nisbatan ko'rolmaslik hasad yo'q. Eng qizig'i hech kim dunyo ishonmasin, ota-ona ishonasiz sizga, shu maqsadingizga. Shu duo qilishgan ilohim ortig'i bilan bersin deyishgan. Birinchi sabab shu. Hozirgi yoshligi ham shu narsani aytishim kerak. Iltimos maqsadingizni do'stingizga aytmang, aka-ukangizga aytmang, ota-onaga ayting. Ota-ona eng yaxshi birinchi o'rinda sizga maslahat beradigan duogo'y inson. Ota-onangiz ustoz bo'lasan deyishganmi? Onam xohlagan, otam xohlamagan, to'g'risi. Nega? O'sha aytganingizdek, u payt ustozni yaxshi pul olib kelmasdi. Qo'ysang-chi, ertaga maktabda yurasan. Oqlab, chopi bir narsa, noming ulug' suprasi qulug' deb otam endi o'sha davrdan kelib chiqib o'ylashgan, aytganingiz u paytda haqiqiy yaxshi ko'rganlar kirgan o'qituvchi degan. Sohani yaxshi ko'rganlar kirgan. Onangiz nima xohlaganlar? Onam o'qituvchi bo'lish xohlaganlar, bo'la olmaganlar. Ha, o'zlari. O'zlari. Shunga shu narsani ish bo'lmasa o'g'limni ko'ray deb. Ota-onangiz o'zlari o'qishgan universitetda? Yo'q, anam qiladigan. Bizda eng qizig'i deyarli qarindosh urug'da oliy ma'lumotli yo'q. Bizda ko'proq bozor, tirichilik. Bizda ham xuddi shunaqa holat. Onam 3-4 marta harakat, 4 yilmi harakat qilganlar, narxozga kirishga kira olmaganlar. O'sha onamning orzu-havasi uchun kelib men narxozga topshirib kirganman-da.
Dadam ham universitetda o'qimaganlar, qayta bilmadim endi mana shu narsa qanchalik faktor ekan. Misol uchun o'qituvchi ziyoli oilaning farzandi bo'lish shart emas ekanda, demak. To'g'rimi? To'g'ri. Misol uchun o'sha oliy ma'lumotli ota-ona bo'lish shart emas ekanda, chunki bu talantda. To'g'ri. Inson shu bilan tug'ilgan bo'lsa, har qanaqasiga shu yo'ldan ketadi baribir. Keyingi savol qiziq bir provokatsion savol ekan ozgina. Nima, Umidjon so'rayaptilar. Nega aynan Everest tanladingiz? O'zingiz o'quv markaz ochishda ham, ochishni ham o'ylab ko'rganmisiz? Kelajakda shu ishni qilmoqchimisiz, deyaptilar. Ya'ni bitta narsani ma'lum qilib qo'yaylik. Donyor akalaring, Donyor Aslanov juda ko'p o'quv markazlarida ishlaganlar. O'zlarining ham o'quv markazlari bo'lgan, success. O'quv markazlari bo'lgan, bu brend chiqarganlar. Mana taqdir taqozosi bilan rizqimiz qo'shilgan ekan. Hozir bitta jamoada ishlayapmiz. Bizni barchamiz uchun, faqat men uchun emas, butun jamoa uchun bu faxr. Chunki Donyorjon juda ham influential shaxs, ustoz sifatida. Men ko'p nuqtalarda xursand bo'lganman jamoamizda ichida Donyor borligidan. Chunki shogirdlarimiz ko'p narsani o'rganyapti. Teachingda ayniqsa o'sha nima atrofingizda yuradigan bolalar ko'pchilik ko'p narsani o'rganyapsiz, o'sha bitta joyda ishlaysiz-ku. O'sha nega aynan Everest tanlagansiz? O'zingiz o'quv markazi ochishni o'ylaganmisiz? Kelajakda shu ishni qilmoqchimisiz? O'sha aytib o'tganingizdek bo'lgan, o'zim o'quv markazim yaxshi yurgan. 200 dan ziyod bola o'qitadi, integro 8-chi etaj, 4 xona. O'sha pandemiya bizga ta'sir qilmasdan o'tmadi emas. Ta'sir katta bo'ldi. O'quv markazlari chiqib ketishga majbur bo'ldik. O'sha payt ommaga yetmaganman. Xurishtagiga o'zim chiqqandim Telegramdan. Xurishtaga mebellar bor, sota olmaysizmi? Chunki Xurishtaga ham intervyusda ko'rgandim, yangi filial ochamiz deb, Navoiy ko'chadagi. Maqsadim shu biraturasi sotib ketishdi. O'sha magistratura o'qish keyin hamma tinchigandan keyin yana o'qituvchilikka qaytaraman deb. O'sha payt Xurishtaga keldilar. Ishoninglar bir 5 tacha o'quv markaz chiqdi menga, katta o'quv markazda. Shu 5 ta odam qilmagan bir ishni qildilar-da. 5 ta odam menga kelib ish taklif qildi. Xurishtaga kelib menga yordam taklif qildi. Men o'shanda hayron bo'ldim. Narga odamlar 5 tasi yopkinda bizaga o't. Xurishtagi yop men dedi, shu yopmadi dedi. Siz birovni qo'llashingiz kerak emas. Moliyaviy yordam kerak, men beraman dedi. Eng qizig'i birinchi marta uchrashib turgan odammiz. Vaziyatdan foydalanmayaptilar-da. Qanaqa men 5 ta vaziyatdan foydalanayotgan odamga o'zim berishim kerak. Yana bitta narsa bo'ldi. Eng qiziq narsa shunda ham 3 soat, 4 soat, 5 soat o'tirdik, даже undan ko'p o'tirdik. Shunda ham anaqa chiqmayapti ishga bizga o't degan narsa chiqmayapti. Yana Xurishtagi o'sha yerda turib menga yordam berish o'ylayotdi. O'qituvchi sifatida o'qituvchining hurmatini qo'yotdi. Men o'sha yerda tushundim. Demak, bu inson bilan ishlasa odam o'sadi. Chunki o'zlari ham o'qituvchi-da. O'qituvchini tushunadi. Keyin bunaqa narsa ham bor. Everestga kirishimga yana bir narsa, u natijalarni kuzatib borardim. Xurishtagan shaxsan ko'rmagan bo'lsam ham, juda ko'p eshitgandim ular haqida. Odam hayron bo'lgan, bu odammi o'zi-yu robotmi deb ishlash anaqalarni, rejimlarni. Yo'q, u Toshkentda, O'zbekistonda yo'q bunaqa eshitadigan, to'g'risi. Bu oshirib yuborish emas. Keyin bir narsa bor, tanlagan o'zingizni circle deymiz. O'sha circle'ingizda eng kuchlisi bo'lsangiz, siz noto'g'ri sorkildasiz. Misol uchun menga shu 5 ta taklif qilganlarning ichiga borsam, men hozir top-viga chiqib qolardim. U yaxshi emas, men shaxsiy o'zim shaxs sifatida o'smasdim. Balki battar tushib ketardim. Bo'ldi, men bu yerda eng yaxshi o'qituvchiman, bo'ldi derim, tushib ketardim. Everestni ishoninglar, bu sog'lom, eng zo'r raqobat Everest. Har bitta o'qituvchi 8 plus haqiqiy sertifikati turadi. Devorlarda ba'zi o'quv markazlari yo'qsa 8,5 bor, lekin uyda. Bitta o'quv markazi chiqibdi. Balingiz nechchi deb so'rashsa, uzr, dinga to'g'ri kelmaydi, aytolmayman, debdi o'qituvchi.
qiziq narsa-da. Everestga kelsangiz, har bir to'xtuvchini haqiqiy sertifikat turadi. Halolligidan-da, qo'rqmasdan bemalol mana deydi. Shunaqa bo'lish kerak. Men ideal ishxona shunaqa deb tasavvur qilaman. Keyin Everestga o'tgandan keyin ishxona degim ham kelmay qoldi, to'g'risi-da. Ishga keta olmadim degim kelmay qoldi. Chunki ishmasdi bu. To'g'risi. Bu dam oladigan joy. Kelasiz, hamma sizni hurmat qiladi. Hamma jamoat do'stoni, o'quvchilaringiz, sharoit hammasi zo'r. Shunaqa, menimcha shu ishlaydigan joyingiz ishxona deyishga ikkilanib qolsangiz, menimcha shu to'g'ri joy tanlagan bo'lsangiz kerak. Menimcha Everest shunaqa. Rahmat. Juda ham zo'r javob bo'ldi, Doniyorjon, rahmat. Nima, endi meni o'zim ham aytib ketsam yaxshi, ko'pchilikka qiziq. Misol uchun, men hech esimdan chiqmaydi, shu o'zi pandemiya ko'pchilikka og'ir kelgan, shu jumladan biz o'zimizga ham. To'g'risi. Ko'p moliyaviy qiyinchiliklar bo'lgan, lekin Allohga shukr, o'sha jamoani ahilligi bilan vaziyatdan chiqib ketganmiz. Da o'shanda moment men sizni oldindan bilardim, sizga aytganmanmi yo'qmi, sizni taniganman. To'g'risini aytish kerak. Masalan, again, we have to give you the credits. Sefer kurslarini Everest, endi to'liqligicha emasda, lekin asosiy qismini siz o'sha Fun English with Me kanalingizdan tashkil qilgan. I bizda darajada Everestda mock ekzamlar ham, sefer mock ekzamlar tashkil qilinar edi o'sha paytlarda esimda. Biz sizni materialingizdan narsalar olar edik-da, sizni kanalingizdan material olib, to'g'ridan-to'g'ri mocklarimizda foydalanar edik. Siz uni o'tirib ko'rinib turdi-da, qirq olgansiz, qaysidir kitoblardan olib tayyorlagansiz, praktikasizlar. Umuman biz ko'p narsani o'sha payt sizdan o'rgangan edik. Ya'ni kezi kelgan aytib qo'yishim kerak, bu qiziq narsa bo'lgan. Endi buni aytish uzr xo'shdek, balki to'g'ri emasdir. Kelishuvda men yana ham tushunganman, Everest to'g'ri joyligini. Oylik endi baribir, drujba drujba, slujba slujba. Sizga necha foiz qilib beray deb so'raganlarida, men palon foiz deganimda, shu aytishim bilan tilim gurganlarda, yo'q, sizni kategoriyangizdagi bu qadrli ustozga biz buncha past bermaymiz, sizga buncha beramiz. Rozi bo'lasiz degan. Men o'sha yerda yana bir marta tushunganman, biznes uchun ishlamas ekan Everest. O'rtoqlar, chi yuradi aytaman. Biznes uchun ishlaganda pastroq etdi-yu, bo'ldi, o'zidan chiqdi-yu deb ushab ketardi. Soz qadrini o'sha bitta foizga qo'shganingizda men o'sha bilganman. O'rtoqlar, bu katta narsa. Iltimos qilaman, ishlayotgan joyingizni ko'ring, sizga ishchi qilib qaraydimi yokida inson o'qituvchi, qadrli bir inson sifatida ko'rishadimi? O'shanda menimcha yaxshi bo'ladi. Endi mana aytayapsiz-ku, kezi kelganda aytish kerak deb. To'g'risini tan olish kerak. Doniyor, men o'zim har doim ustoz bo'lganman. Allohga shukr, kasb berganiga. Men misol uchun bo'ldi endi dars o'tmasam ham bo'ladi degan moment kelganda ham Everestda bu ishni tashlab yubormaganman hozirgacha. Guruhlarim, guruhim bor, Xudoga shukr. Da, men bu ishni mashaqqatini bilaman. Ko'pchilik o'quv markazlarida o'sha rekrutment bilan shug'ullanadigan inson o'zi ishni mashaqqatidan ham ko'ra o'zini biznes boyagi interesini ustunroq qo'yadigan bo'lib qolgan. Hozir mana bitta narsa juda ham ko'p out there kuchli, yaxshi, dastoyin ustozlar sizga o'xshab hayotini bu kasb bilan bog'lagan, lekin shunga yarasha addachi olmayotgan, nohaqlikda, nohaq atmosferada ishlayotgan ustozlar ko'p. Bu narsani hamma bilishi kerak, ya'ni u ko'pchilik uchun o'quv markazlari juda ham bir nima atmosfera yaratadi-da, ayyor atmosfera yaratadi, shaffof bo'lmagan atmosfera yaratadi, shtobi o'qituvchi yursin, aldanib yuraversin degan maqsadda-da. Просто endi mayli bu tarafi, o'shanaqa ustozlarga message bo'lsin, siz Everestga kelishingiz uchun aytmayapmiz biz bu gaplarni. Siz ko'zingizni ochib, o'sha ishlab turgan joyingizdan o'zingizni haqqingizni talab qila olishingiz uchun. Masalan, men o'zim ham o'quv markazimizni ochganimizcha bir o'quv markazida ishlaganman. Yaxshi o'quv markazi, yaxshi insonlar, lekin baribir qaysidir momentida tushunganman, ular menga kam pul beryapti. Men qilayotgan contributionim menga nisbatan ancha kam pul beryapti va men ochiq-oydin aytganman, men shuncha mehnat qilyapman, ishlayapman. Sizlar menga oz oylik beryapsizlar. Mehnatimga yarasha emas. Men ertalab 9 dan kechki payt 12 gacha ishlayapman. Iltimos menga ko'paytirib beringlar oyligimni debdi.
И ўша ўқу марказ тушунган, нима қилган, бошқа бўлган, муросага келинган, бошқа бўлган. Просто айтганим, ўша мақсад. Сиз қилаётган меҳнатингизнинг қадрини билинг, сиз асабингиз йўқотасиз, қонингиз, қонингиз билан топасиз пулни-да. Масалан, бир хил пайтлар куни бўйи дарс ўтаманда, ўзимга ўзим айтаман, шу дараж чарчаб қолганимдан. Undan ko'ra g'ishtashing ham yaxshi edi debdi. Odam g'ishtashsa shu darajada charchamaydi-da masalan. Shunaqa mashaqqatli mehnat. Siz shunga yarasha nima olishingiz kerak, addacha olishingiz kerak. Bitta narsa, Doniyor, bu yerda endi maqtanchoqlik bo'lmasin. Menga qiziq. Siz Everestga kelganingizdan keyin qaysi tarafga mana qanaqa foyda topdim deb o'ylaysiz? Masalan, moliyaviy nuqtai nazardan yoki natija borasida, tajriba borasida. Bo'ldi mi xanada ijobiy o'zgarish bo'ldi mi shuni bilmoqchiman. Bo'ldi, har tomonlama foyda bo'ldi. Birinchi o'rinda o'zimni o'qitish metodikam ancha to'g'riladim. Bir 30% qo'shdim Everestdan. Undan ko'proq qo'shmoqchi edim. Bizda o'zi aslida o'qituvchilarda avgust oyi metodikasini ustida syllabus ustida ishlaydigan oy. Afsus, o'sha payt COVID bo'lib qolib, avgustdan ketib qolib, sentyabr oyi kelib qoldi. O'shaning uchun Everestdan 30% atrofida ma'lumot olishga ulgurdim. Lekin o'shani tadbiq qilganimda ham ancha o'quvchida natija tezlashdi. 7dan tepaga chiqib ketdi, 8gacha ham. Demak, ssenariyam edi. Nas Bull birinchi qiladigan ishim shu avgust oyi kelsa qolgan 70%ini ham olishi. Rozi bo'lsanglar, tadbiq qilamiz. Moliyaviy jihatdan ham ancha o'zim o'quv markazimda 2 barobar foyda ko'paydi. Yana ham ko'p auditoriya tanda oldim, faqat o'zim auditoriya. O'quv markazi ochganingiz 200 ta bo'lgan-ku o'quvchingiz. O'shandan ko'proq daromad topyapsizmi hozir? Topaman. Qanaqa qilib? Yana. Endi 200 ta o'quvchi bo'lgan bilan bizda majbur bo'ladigan anaqa bo'lardi, rasxodlar. Arenda, qog'oz, boshqa soliq. Shundan ham chiqardi-da, u meni bo'ynimda edi. Keyin xodimlar bo'lgan. Xodimlar ularga yoyilgan. Shundan. Keyin yig'ilish puli man anaqa yoyilib ketardi hozir mana. Yaxlit. Bitta yaxlit. Nima, haqiqatda 200 ta o'quvchi juda ko'p tuyuladi, lekin buni o'ylab qarasa 4 ta xona deyapsiz-ku, bir 150 kvadratda endi, to'g'rimi? 150 kvadrat. Arendasi ham, boshqasi ham haqiqat yeb qo'yadi. Keyin nima baribir odam o'zim endi markazimiz ochgan davrlarni eslayman. Maza qilib dars o'tolmayman. Shunaqa. Tizim bo'lmasa boshqa bo'lmasa. Klient bilan biz gaplashishimiz kerak boshqa. Darsda eng qiziq joyda kimdir kelib qolar masalan. Shunaqa. Shunday bo'lganmisizmi? Masalan, doim shunaqa. Arenda to'lashga bankka borish kerak, soliqqa bo'tki. O'shani o'sha krizislardan chiqib olish qiyin bo'ladi odatda o'quv markaz scaling. Shunaqa. Delegate qilish, to'g'ri kadrni olib kelish, boshqa qilish jarayoni qiyin bo'ladi. Endi sizda COVID bo'lib, nima bo'lib qolganda baribir mashaqqatlar bo'lib qolgan. Endi keyingi savolimiz Shahlo beryaptilar. Assalomu alaykum, ismim Shahlo. Shuncha yutuqlarga erishib, bunaqa darajada darajalarga yetib ham hali ham oddiy va hammaga nisbatan samimiy inson bo'lib qolishlarini sirlari nimada? Buni qanday uddalaganlar deyaptilar haqiqatda. Men Doniyor akalaring bilan birinchi ko'rishganimda qoyil qolganman, chunki bu insonning yutuqlarini bilganman. Butun O'zbekiston tanir edi Sayfur ustoz sifatida o'sha payt. Juda humble, settled va boyagi kibri yo'q insonda. Men qoyil qolganman, insonlar juda kam. Endi shuni qanaqa qilib deb so'rashyapti. Endi doim bitta ibora yuradi. Qilgan ishi endi ishlamasdi deyman o'zimga o'zim. Sen qilgan ishi boshqasi ham qiladi. Shu narsa ancha menga dalda beradi. Bir xil o'zim o'zim urush beraman. Nima qilding bugun? Bumi qilgan ishing 1 tiyin. Misol uchun oliy ma'lumotli emasan 1 tiyin, sanda qadar qancha? Alt o'qituvchisan 1 tiyin, sanda qadar qancha? Shuni ko'pchilik o'ylamayapti. O'ylaydi, butun yer shar emas, galaktikada bu odam qilgan ish qilmagan ish kim? Shunaqa kibr sasib kelib turibdi-da, u yaxshi emas, o'rtoqlar. Sizga ishoning, eng yaxshi bo'lsangiz ham topiladi boshqa odam. O'shani o'zi ham bir qo'rquv bo'lish kerak-da. Misol uchun bir xilda
yomonlash bo'lmasin, universitet domlalarini ham tayyorlaymiz. O'shalar ham sal kibrliroq, men aytaman. Opajon, akajon deyman, siz hozir shu universitetdan chiqib ketsangiz, universitetingiz buzilib ketadimi deyman? Yo'q, boshqa bitta kadr qo'yishadi deyman. Bo'ldi, nima qilasiz deyman. Siz erishgan natijaga boshqalar ham erishgan, bu tan olish kerak o'rtoqlar. Men nomer adiman deya olmaysiz. Mana shu narsa ham ancha kibrni o'ldiradi agar o'zingizda bunday isloh qilingda. Shuncha ish qilib qo'yganman degan paytingiz, mandaqa qilganlar ham bormi-ekan deganda o'zi chiqib keladi, u list oxiri yo'q. O'shani o'zi ancha kibrni sindiradi. Siz qilgan ishni boshqasi ham qila oladi. O'shaning uchun o'zingizga baribir anaqa qiling, tergab turing, yo'q qiling. Men qildimmi, boshqasi ham qiladi. Menda masalan 50 ta o'quvchim bor desa, kibrlansam, o'ylang boshqa masalan kursdagi 150 ta. Bo'lmadi, men nima kibrlanaman, nima haqqim bor? Shunaqa narsa-da. Kimlardir 400 o'quvchi. Shunaqa kimlar 400. Baribir bizdan bor yuqorilar. Lekin men o'ylayman, ota-onangizni ham tarbiyasini ahamiyat ko'p bo'lgan shekilda. Shunaqa, oiladangiz, ladangizni ham shakl ko'rsam, juda ham bosiq nima inson ekanman-da. Shunaqa. Buni qanchalik ahamiyati bor? Ancha o'zi dodamlar ham dodamlar kattaroq lavozimda ishlaganlar, lekin hamma aytardi juda ham bir samimiy inson, davr ajratmasdi, shunaqa bo'lardi. Formali inson bo'lganlardi. Mahallada hashar bo'lsa, shu kiyotgan joylarda mashinani to'xtatib, formani yechib, hasharga qo'shilib ketarkanlar. Haligacha eslatishadi shu narsani. Menimcha o'shalardan o'tgan. O'sha dodamni ancha hissatlari yo'qardi. Aslan bu. Ha, Aslan bu. Shuncha Aslanov deb ko'p yuraman, nomlari o'chmasin deb. Donora ketsa ko'pchilik tanimaydi. Aslanov. Yo'q, shunga xursand bo'laman, dodamni nomlari tursin deb. Shunaqa vaziyat bo'lgan, Aslan ta'lim deb ochganman birinchi o'qimlar. Aslan ta'lim. Aslan ta'lim. Lekin nomi u payt uncha yurmagan. Baribir o'quv markaziga nom ham sal kechchi bo'lishi kerak. O'sha, lekin baribir xudo xolisi. Hamma ham olavermaydi lekin tarbiyani. Sen bir xillar qulog'idan kirib, yo'lga chiqib ketadi. Baribir to'g'ri. Lekin o'sha bu shu darajada kamtar bo'lgan ekan-da. Shunaqa. U Salim boy klubida bo'lishgan, baribir. Sodda bo'lganlar. Mafiya kamtar bo'lgan. Xo'p. Zo'r, o'sha kachisda yaxshi. Ko'pchilik tarbiya yo'q-da. Shu bosar tusan bilmay qolishi shu uydagi atmosferadan-da ko'pincha. Bir kishi kelyapti, menga o'lim jazosi qo'llangan joyda dodam olib chiqqan, janazada. Yo'q. Dodam aytmagandi. Shunaqa ish qilganman debdi. Men chiqib. Bitta aktyor kelyapti. Dodam meni shu xalqqa bergan bir vaqtlar deb. Qo'yil nomandi. Shunaqa. Yetmaganlar, ha. Shunaqa ishda qilganman. Bittasi kelyapti, hajga yo'q bo'lgan pulini menga bergan. Uyimni remontiga hech kim bilmagan. Uyimni tomlarini ko'tarib oldim shunda. Rozi bo'ldim. Hech kim bilmagan. Dahshat. Ya bo'ldi. Chiqishim kerak. Na. Endi qarang. Mipdan keldim. Bir kishi kelyapti, menga o'lim jazosi qo'llangan joyda dodam olib chiqqan, janazada. Yo'q. Dodam aytmagandi. Shunaqa ish qilganman debdi. Men chiqib. Bitta aktyor kelyapti. Dodam meni shu xalqqa bergan bir vaqtlar deb. Qo'yil nomandi. Shunaqa. Janazada. Yetmaganlar, ha. Shunaqa ishda qilganman. Na. Bittasi kelyapti, hajga yo'q bo'lgan pulini menga bergan. Uyimni remontiga hech kim bilmagan. Uyimni tomlarini ko'tarib oldim shunda. Rozi bo'ldim. Hech kim bilmagan. Dahshat. Ya bo'ldi. Chiqishim kerak. Na. Endi qarang. Mipdan keldim. Hozirgi kunda ko'pchilik yoshlarni til yoki boshqa sohalarni o'rganishdagi ko'p uchraydigan xatolari nima? Endi til o'rganishdagi xatolarni aytib ber. Birinchi o'rinda o'ylashimcha eng katta muammo noto'g'ri o'quv markazi tanlash bu. Menimcha birinchi qadamni noto'g'ri qo'ysa, oxir-oqibat qulaydi. O'shaning uchun iltimos qilgan bo'lardim, tekshiringlar o'quv markazini. Ishonchli taqdiringizni topshirishga arziydigan joyga boring birinchi o'rinda agar xato qilishdan xoli bo'lmoqchi bo'lsangiz. Keyin hozircha urfga aylandi, ayniqsa mana shu endi o'quv jarayonini boshlaganlar har xil ilohiy kitoblarni olishyapti, 9000, 1 million qanchadir.
Yani nomini aytish shart emas, o'z tushuntirdimmi? Iltimos, unchalik sodda ish qilmanglar. Bo'lmasa shu xatoni ichida kitob sotib olishga kelib qoladi. Yo'q, kitob sizga gapirtira olmaydi. O'zi ona tilingizni eslang, sizga onangizga kitob berib qo'ymang, shu kitobni o'qisang bolam gapirasan demang, bir yoshligingizda misol uchun. Yo'q, baribir ishlagan, ona sizda ishlagan, bunaqadi, adadi, dadadi deb. Shunaqa bu ishni bu ikkinchi til bo'lgani uchun o'qituvchiga topshirishimiz kerak. Mustaqil tayyorlanib bo'lmaydi. Ayniqsa boshlang'ich darajada mustaqil o'zi tayyorlanish juda katta xato. YouTube'dan deydi bir xil kitob sotib olaman deydi bo'yginaqa. Yo'q, ular yordam bermaydi. Baribir bitta ustoz ishlash kerak. Hech bo'lmasa intermediate darajagacha shu ustoz bilan boring. Keyin yo'q, nima hali o'z self study qilib, maqsadingizga qarab olib ketaverasiz. Lekin baribir o'qituvchi kerak. Asos. Na, haqiqatan o'sha gapingiz ko'pchilik oddiy faktni bilmaydi, o'sha har xil bo'yagi o'sha oson boyish yo'li bilan qilinayotgan kitoblar 88 ta chiqib ketgan hozir. Kundan kunga har xil ko'rinishda va hokazo bo'lib chiqyapti. Orqasida hech qanaqa bir normal specialist, pedagog yo'q. Asosan copy paste qilingan, menga gapirma bergandingiz shunda sizga. Tarjima qilib bering deb olib kelgan. Biz kitoblar olib varoqlab ham ko'rganmiz. Umuman talabga javob bermaydi. Bu narsani sizlar bu ikkala ustoz o'tirib olib, bular ko'ra olmagandan gapiryapti. Yo'q, bozor keng. Bizga inson xalqimiz ilmli bo'lgani kerak, lekin xalqimiz aldanib qolish kerak emasda. Xalqimiz aldanib qolish kerak emas. O'sha kitobni sotib olib, disk, misk va hokazo komplekt bilan sotib olib, uyida boyagi chang bostirib o'tirganlar qancha? Biling, faqat biznes sifatida boshlangan narsa sizga ilm bermaydi. O'qituvchida o'zida ham katta miqdorda motivatsiya bo'lishi kerak ustozlikka nisbatan. Ustozlik informatsiya person to person convey qilinadigan narsada. Tam CD to person, computer to person va hokazo emas, ya'ni informatsiya emas, ya'ni bilim, ilm. O'shaning uchun bunga ko'zlaringni ochinglar, oson yo'l qidirmanglar, unaqa ahmoq bo'lib. Qayerdangi niftemi odamlarda. Mayli edi bu ta'lim sohasida yurib, qanaqadir dostoyni odamlar bo'lsa hamda, shu sohada yurib, umrini bag'ishlagan, asabini bag'ishlagan odamlar bo'lsa-da, kecha ko'chada yurgan bolalarda, kecha taksi qilib yurgan bolalar, kecha bozorda savdo qilib yurgan bolalar qilyapti bu narsalar. Sizlar o'zlaringizni o'sha taqdirlaringizda shunaqa niftemi odamlarga topshiryapsizlar, ko'zlaringizni ochinglar. Bu prosta bizni oldimizga keladi o'sha insonlar. Keladi, biz ularni dalishi keyingi fazada kuzatamiz. Mana shu kitob sotib oldim, ishonib. Shuncha vaqtim ketdi, shuncha pulim ketdi. Sizlar kelsam bo'lar ekan, harna 3 oyda puli bo'lar ekan. Bitta kurs tugatar edim. Tezroq bitirar edim deydiganlar ko'p-da. Juda ko'p. Keyingi savol. Doniyorjon, yo boshqa narsa qo'shmoqchimi deysiz? Yana bir narsani aytib ketaylik. Andishaga qo'shimcha, bizni xalqimiz soddada. Shu narsani ham faktor qilishimiz kerak. Osonlik qidiramiz. Yo'q, bu qiyin narsa o'rtoqlar. Bitta til o'rganamiz. Bu degani bitta umr, bir kishini umri. Biz mana necha yildan beri 20 yil bo'lsangiz kerak. Ba'zi ingliz tilini tugatmaganmiz. O'qituvchi bo'lsa ham mana sozimiz 8.5 lekin. Hali ancha bizni ketishimiz kerak bo'lgan daraja bor. Siz shu 6 oyni shuni egallamoqchisiz. Bizga o'xshagan daraja yo'q. Bu ancha yillar oladi. Miyaga vaqt kerak. Miya o'zi sizni xohishingizga qaramaydi. O'zidan kelib chiqib, tayyor bo'lib rivojlangandan keyin bu narsani qabul qiladi. U xohish bo'ldi, maqsad bo'ldi, bo'ldi emas, va miyaga qo'yib bering. Keyin intensiv kurslar sal yomon ko'raman. Ayniqsa tilga nisbatan. O'rtoqlar, qiyin o'sha sizni shoshirib chiqarib bera olmaydi miyani. Iltimos qilardim, o'sha intensiv kurs degan uchun 3000. Foydasi kam intensiv kursi. Nomi jarangdor, misol uchun bir xil Everestni eshitib qolamiz, 6 oy ancha muddat deydi bir xil kelib. O'rtoqlar 9-12 oy aylanib kelib qaytib kelasiz o'sha 6 oylik kursga keyin. Endi tushundim nimaga bo'ladi bunaqa ekan deb. U intensiv kursga olib qo'yadi 2 oy. Bunga 40 kun qolib chiqib ketdi unaqalar ham.
40 gün oldu biz. Daraxt qolmayapti ular yopishtirmagan. 3000 yordam bermaydi. Endi sekin-sekin xalq ko'z ochilyapti. Bunisiga ham shukr. Mana menda narsa, men bu shogirdlarimga ham aytamanda. Men o'zim masalan, Ispaniyaga o'qishga borganmiz. Erasmus Mundus degan grant bor. O'sha grant yutib olib, talabalik davrlarimizda Ispaniyaga o'qishga borganmanda. 6 ta fan o'qigan bo'lsam, universitetda 3-tasi ispan tilida, 3-tasi ingliz tilida bo'lgan. Hiç esimden çıkmaydı. Manuel degen ustozimiz bo'lgan ispan tilidan. Amerika'da A1 level Spanish o'qiganman, borib B1 level'ga tushganman. Kakimto obrazim, men ketishimni oldim. Nima qilganmizlar? O'zim takrorlaganman, o'qiganman, self-study qilganman, Ispaniyaga ketishdan oldim. 5-6 oy. Keyin borib endi Manuel'da o'qiyapmiz, 1 yil o'qiganmiz, katta ustoz. Keyin Spanish environment atrofimda ispanlar boshqa yaxshi shakllanib boshqa bo'lgan til 1 yil mobaynida. Meni eng hayron qoldirgan narsasi O'zbekistonga kelganimdan keyin endi oshnog'anim bor, birga o'qiganmiz Ispaniyada. O'zbekistonga kelganimizdan keyin men Ispaniyada yurgan davrimizdan yaxshiroq ispan tilida gapirish boshlaganman. Chunki til shunaqa narsa, vaqt soati bilan inson miyasiga o'tiradi. Ya'ni momentalni xohlaganingiz bilan bo'lmaydi. Sekin-sekinlik bilan, vaqt soati bilan o'tiradi. Bolalar bilan gaplashayapman, Ispaniyadagi levelimdan ham yuqorida. Bo'lmasa, obshaniyadan chiqib ketdik. Endi keyin sekin-sekin degradatsiya bo'lib yomonlashib ketganlar. Mana o'sha narsa siz aytgan gapingizni tasdiqlamoqchiman men. Sabrsizlik eng katta xato. Sabrsizlik, toqatsizlik eng katta xato. Eng tez bo'lgan taqdirda ham 1 yil ketadi. Istalgan insonga tilni yaxshi o'rganib olishga. Bu 1 yil bo'yicha zverskiy darajada qobiliyat kuchli inson haqida gap ketyapti-da endi. Juda ham talantli inson haqida gap ketyapti. U bu ketadi uzi. From person to person farq qiladi. Masalan, kimdadir o'zlashtirishi boshqachadir, kimdadir nima qobiliyati boshqachadir va hokazo. Sizlar bitta qanaqadir pseudo ilohiy kitobni olib, bu bilan ikki oy shug'ullanib arab tilida, murakkab tilda gapirib ketmoqchisizlar, bir kallani ishlatinglar, ahmoq bo'lmanglar. Deydigan odam yo'q-da. Endi keyingi savolga o'taylik. Ismlari yapon tilida yozilgan ekan, to'g'risi yapon tilini bilmaymiz. O'shanishdan kuzatuvchimizdan savol. Doniyor akani hayotda eng ko'p qo'rqadigan narsalari nimada deb so'rashdi. Shu hozir bor hammasini yo'qotishdi-da. O'zi inson o'zi yaqin insonlari kam bo'lar ekan. Eng alam qiladigan dushmanimiz ko'payar ekan. Yaqin yaxshi insonlarimiz kamayib borar ekan. Shu qolgan yaxshi insonlarni yo'qotishdan qo'rqaman. Shu hozirgi xudo bergan martabani yo'qotishdan qo'rqaman. O'quvchidagi bo'lgan ishonch yo'qotishdan qo'rqaman. Ular ishonib keladi. Hurmat yo'qotishdan qo'rqaman. O'qituvchi uchun eng yomon narsa samimiy bo'lgan yaxshi. Men to'g'ri darsda xonaga kirguncha juda yaxshi insonman, o'quvchida xonada, lekin o'quvchilarni ogohlantiraman, kasbim shuni taqozo qiladi. Sal yomonroq odamman. Lekin bu yoqqa chiqqandan keyingi o'sha akukachi deydi, opuka hamma munosabatni o'quvchilar bilan juda mustahkam qilyapmiz. Shuni yo'qotishdan qo'rqaman. O'quvchilar hozirgi meni hurmat qiladigan, meni hozir qanaqa deb o'ziga ko'pchilik ideal deb biladi. Shu narsa noto'g'ri ekan-u deyishdan qo'rqaman. Juda og'ir narsa bu. Siz demak, katta e'tiborda bo'lsizmi, katta mas'uliyat. Shu mas'uliyatni bajara olmaslikdan qo'rqaman, to'g'risi. Bitta savol har doim meni qiziqtirganda. Mana o'zimdan qo'rqishingizni aytdingiz-ku. O'sha narsalar yo'qotishingizga nima siz sababchi bo'lishi mumkin? Masalan, o'sha kasbga bo'lgan mehrni yomonlashishi, sustlashishi, kibr. Eng yomon odatlardan bittasi kibrlanib ketsam, misol uchun mana intervyuda chiqdim, mana o'quvchim kishidan ortiq deb kibrlanishni boshladimmi, bo'ldi, orqaga qo'ygan birinchi qadam bo'ladi. Mana shu eng katta omil. Odam baribir o'zini tergab turish kerak. Shukr qilish kerak. Men o'zim shogirdlarim bordan. Bolalar men darsga keladi, mehr qo'yadi darsga. Men o'zimga ustoz sifatida hurmati oshadi, boshqa qiladi. Darsda men har xil yomon gaplar gapirib qo'yaman.
Bazı paytlar. Jahl ustida yoki o'ylamasdan shoshqaloqlik qilib vaqt qizim. Darsdan keyin keladi-da aytganingizdek. Bola aytadi, ustoz, mana shu gapingiz noto'g'ri bo'ldi. Siz unaqa inson emassiz. Siz umuman boshqacha insonsiz. Men shu narsani bilaman. Shuning uchun ham men sizga aytib qo'yishim yana farzim deydi-da. Kamchiligimiz betimizga aytib ketadi. I o'sha paytlarda men his qilaman o'quvchilar shu gaplarimdan qanday og'ringanini, to'g'ri aytasizlar. Ya'ni o'sha hurmat, mavqe, bolalar sizga e'tiborini, siz rol model sifatida ko'rishni bitta gap bilan ham odam yo'qotib qo'yish mumkin-da. Buni hammasi kibrdan haqiqatda odam har doim o'sha Alloh taoloning oldida hech kim emasligini, bu dunyoda vaqtinchalik ekanligini любой momentda ketib qolish mumkinligini bilib turish kerak-da. Aytganingizda 1900 bo'lsa ham, millioner bo'lib ketsa ham, biznesmen bo'lib ketsa ham, katta inson bo'lib ketsa ham, mashhur inson bo'lib ketsa ham, o'sha narsani eslab tursa bo'ldi shekilli menimcha, to'g'rimi? To'g'ri. Endi keyingi savolimiz Bekmurod Mirpo'latov beryaptilar savolni. Dars qil deb ko'pchilik aytadi, lekin qanday dars qilish kerakligini ko'pchilik tushuntirmaydi ustozlar. Yoki yuzaki tushuntiradi. Siz stadiy qilib ilm olayotgan bolalarga, yoshlarga to'g'ri dars qilish va qanday to'g'ri tayyorlanish yo'llarini o'rgating ustoz. Siz qanday dars qilgansiz o'zingiz? IELTS'ga tayyorlanayotganingizda universitetda masalan dars qilishdagi xatolaringiz bo'lganmi? Tajribangizni ulashing debdi. To'g'ri. To'g'ri dars qilish bir san'at, tan olish kerak. To'g'ri aytamiz, ko'proq shug'ullan, ko'proq dars qil deymiz, lekin rostdan o'zimizda ham ayb bor, bir xilda qanaqa qilishligini tushuntirmaymiz. O'rinli savol. Shogirdlarni aytaman deganda savolni aytibdi-da. Buni birinchi o'rinda bir narsaga e'tibor berish kerak. Dars qiladigan xonangiz, o'rtoqlar, bir kulgili bo'lishi mumkin. Xonaga ham bog'liq. Birinchi o'rinda produktivnosti. Xonangiz yorug'roq bo'lishi kerak. Mana shu dars qiladigan stolingiz bo'lsa, stolingizda faqat o'sha bitta narsa qolsa, masalan, o'sha reading bilan ishlamoqchimiz, stolingizda faqat o'sha reading qolsa. Fokus faqat o'shanda bo'lsin. Agar stol ustida juda ko'p kitoblar, telefon, boshqa narsa tursa, miya chalg'iydi, miya qo'rqishni boshlaydi. Hozir bu bundan tashqari menga shuncha informatsiyani yuklaydi. Bu spotlangan psixologiyadan. Keyin yana bitta qiziq narsa bor. O'zimda ham shunday. O'zimdan kelib chiqib ketdi. Endi dars qilsam hammasini olib tashlaydi, bitta narsa. Maqsad shu bitta varro yoki bitta praktis yoki kitob. Xonani almashtirib turish kerak. Miyaga bu juda foyda. Bitta xonada dars qilib bo'lmaydi. O'quvchilar agar dars qilishdan bezgan bo'lsangiz, bitta sabab shu. Siz bitta xonada dars qilasiz faqat. Torchurumda. Torchur o'sha miya ketdi, hozir anaqa jazolanadigan xonaga kirganda kirib keladi miya. Xonani almashtirib turish kerak. Ish bo'lmasa oshxonada ozgina dars qilish kerak. Bu isbotlangan, produktivnosti oshiradi. Keyin dars e'tibor bo'lish kerak. Bitta o'tirib 8 soat shug'ullanmanglar. Interval bilan dam olib dam olib, masalan uchun maqsad qo'ying. Anaqa pomidor texnikasi bor bilsanglar, 20 minutdan tayyorlanadi o'quvchi, orada 5 minut dam. Pomodoro deydi, shuni programmasi ham bor, o'zi blokda yozganmi. Shuni olinglar, juda effektivli narsa. Bola 5 ta 20 minut interval bilan dars qiladi. Orasida 5 minutdan dam, shu 5 minutda o'sha xonadan chiqib ketish kerak. Chiqib havo aylantirib nafas boshqatdan olib rostlab qaytib kelish kerak. Bu yaxshi usul. O'rtoqlar, o'shanda bezimasizda dars qilish zo'r narsa bo'ladi. O'quvchilarimga aytamanda, inglizcha ibora bor, you are the food you eat. Yegan ovqat sansan. Men shuni you are the homework you do deyman. Qilgan uy ishing san anaqa kimliging deyman. O'shaning uchun special attention berish kerak uy ishiga baribir. Qarash kerak. Kimlandir shug'ullaning, ko'pchilik o'zi shug'ullangancha uxlab qoladi. Keyin dars qilish vaqtini ko'ring. Kimdir kechqurun hamma uxlaganda tinch paytda dars qilish yaxshi ko'radi. Kimdir kunduzi, shuni aniqlang, siz qaysi taypga kirasiz. Misol uchun menga shu hamma uxlagandan keyin 12:1 yoqadi. Tinch paytda yaxshi miya ishlaydi. Shu paytda dars qilaman. Shuni hisobga olish kerak. Mana tushdi. Ancha. Mana hozir yana bitta shunga o'xshagan savol tushdi. Ustozni qanchalik to'g'ri uyushidan nagruzka berishi bolaga. Uyush kerak, to'g'ri. Nagruzka juda ko'p qilganni men uncha oqlamayman.
nimaga bola sal muttahamroq bo'lishi boshlashi mumkin. Ushini ko'chirish, aldash. Bir xilda mana shu omilan bo'ladi. O'zimiz uyush juda ko'p berganimizdan bolani sindirib qo'yishimiz mumkin. Uyush shunaqa bo'lish kerak, bandligini ta'minlab berish kerak birinchi o'rinda. Bola shu 2 kun band bo'lish kerak. Juda kam bersangiz, bir kuni tugatadi, bu ham salbiy. O'qituvchini hisobga oling. O'qituvchi iltimos hisobga olinglar. Bola sizdan tashqari qiladigan ishi bor, shu o'quvchingizni. Faqat siz darsingizga emaydi, universiteti bor, maktab bor, kollej bor, balki ishlar. Shuni ham hisobga olish kerak-da. Bir kun o'quvchilarni urush beraman, dars qilmaganlarni. Mendan o'quvchi duo so'raydi, men amin. Harakatingga yarashasini bersin Xudoyim. Allohu akbar deyman. Bu bir tomondan chiroyli duo deyman, bir tomondan juda yomon duo deyman. Agar harakat qilmayotgan bo'lsang. Kimdir menga qog'oz tashib ketibdi. Anonim. Soz iltimos shu duo qilayotganingizni, Xudo shundagi dars qilishga ham vaqt berdi va qo'shib duo qiling deyilgan. Shunaqa yozdi-da. Shundan keyin men tushundim, haqiqatda bularni ham tushunish kerak. Faqat sizni kursingiz emas, abituriyent bo'lsa urdi Xudo. 5 tafan majburiy o'rtacha xohishingga qarab kayfiyatingga bog'liq mashinaqa fanlar chiqib ketib qoldi hozir. Qiyin. Inobatga olmang, unaqacha egoist bo'lmang, faqat mani fanimni iltimos. O'shanda anaqa hurmatingiz yo'qolmaydi, bola qilib keladi o'shanda. Agar o'shanda qilmasa, o'sha bola dayib. Shunaqa o'rta me'yorni berish kerak, kam emas, ko'p emas. Rahmat. Zo'r javob. O'zimga ham ko'p insightlar olyapman, Doniyor. Uzrangar kimgadir Everest ko'p beradi deb o'sha. Mazza qilar, yo'q. Men o'zimni o'quvchilardan tasavvur qildim-da. Da. Keyingi savol, o'sha Bekmurod so'rayapti. Ko'pchilik bu savol so'ragan ekan, so'ramasak bo'lmadi. To'g'ri maqsad qo'yishni, mana to'g'ri maqsad qanday qo'yiladi va qanday qo'yish mumkin? Tavsiya bering deb. Ha. To'g'ri maqsad ko'p narsani birinchi qadami o'sha maqsadni anaqa welcome degan sholchaga o'xshataman. Uydan keyin eshik, eshikdan keyin cheksizlik. O'shani chiroyli qo'yib olish kerak. Birinchi o'rinda yoshdagi maqsad, iltimos, maqsad bilan orzuni farqiga boringlar. Maqsad jiddiyroq narsa bo'lsin, o'rtalar orzu, havas, ular boshqa narsa. Siz agar orzu qilayotgan bo'lsangiz, maqsadni bo'lib orzu qilayotgan bo'lsangiz, umuman boshqa. Siz aniqlang, bu maqsadmi yo'qmi? Keyin iltimos maqsadni aniqlaganda aniqroq qiling. Mana shu alt misolda qilaylik. Klientlar keladi, menga 7 kerak deydi. Bu eng slabiy maqsad. Nimaga aniq emas? 7ligi aniq. Men aytaman, bariga top ko'r. Senga listeningdan necha kerak, readingdan necha, writing, speakingdan. Mana bu maqsad. Hayotdagi maqsadni ham shunaqa qo'yinglar o'rtoqlar. Men maqsadim boy bo'lish bo'ldi emas. O'rtoqlar boy bo'lishga olib boradigan yo'llarni qo'ying. Maqsad chala qo'yilyapti hozir. Bo'lib detalni. Detalni. Keyin anunda juda bir anaqa bo'ldi. Voice chat bo'ldi, yig'ilishdi. Shu hozir mashhur YouTube'da boshqa yerda aylanayotganda. Shu joyda bitta narsa meni ko'nglimga tegdi. Aytmasam bo'lmaydi. Men yoshlarni yaxshi ko'raman, baribir. Yoshlar maqsadsiz deb yoshdagi ayb beramiz, o'rtoqlar. Tanolikli ayb kattalarda. Biz ularni maqsadsiz qo'yamiz. Misol uchun, o'qishga kirmoqchi, biz uni sindiramiz. O'qishga kirib nima qilasan? Mani qo'shning o'qishni bitirdi, 1.5 millionga ishlayapti deb. Yoshda bir maqsad bor, biz sindiramiz. Misol uchun, o'zimdan kelib chiqib aytaman, uzr, jahon tillarlik nima maqsadda kirganman? Bir haftaga yetgan mani sindirishligiga. Men 4 yilda tasavvur qiling, bosib o'tib ketishga. Yana biz yoshlarni ayblaymiz. Yoshlarda maqsadi yo'q, eng yomon yoshda ham maqsad bor. Biz o'zimiz sindiramiz ularni. Bu yoqda, misol uchun, 4 yilda 4ta til o'rganaman deydi, o'qituvchisi o'zi elementary. Uni ko'rgandan keyin bola bitta maqsaddan kechyapti o'sha, deydi. Sindi bitta maqsad yo'q. Ayb bunda emas bu yoqda. Shunaqa, yoshlarni maqsadiga yetishiga sal yordam beraylik, kattalar, iltimos. Doniyor aka, umidsizlikka tushganingizda nima qilasiz? Juda ham nima savol ekan. Nima sizga yordam beradi? Nimadan uzoqroq yurishga harakat qilasiz? Masalan, umidingizni yo'qotmaslik uchun nimadan saqlanishga harakat qilasiz? Endi mana bunaqa narsa
Eğer kursançılık olsa o da önemli olur hemen. Ümitsiz olsam yakın dostlarım var. İki üç dost sanaklı. Şöyle bilen bir gibi olamayın. Ümitsiz deyip ayettim. Aynen şöyle ki yüzleşip mamayım etmem, derdim etmem. Hiç mi olsa iş işletti. Lekin hiç kaçan bir hala düşünün kodat var. Yoşta da aynısı ümitsiz mamma olsa o da ona getirdi. O en yaman narsa orta ola. İltimas olsa ona namzga, ota namzga, yani musurumuzu tökmeydi. Siz için molekülü muamma bo'lishi mumkin u ota-ona uchun yer shari. Hozir juda ko'paydi shunaqa tendensiya, o'quvchilarimiz bo'yapti-da. Onam insult, onam infarkt qarab turib yotdi. 18-20 yoshda shu o'quvchida. To'g'risi insult, infarkt qiladigan biz bo'lib qoldik. Boramiz, dardimiz yetamiz. Biz o'ylaymiz, umidsizlikka tushdi, ota-onamga aytdim, yengil bo'ldim. Siz yengil bo'lasiz, ota-onachi. Siz muammoni aytgandan keyin kirib uxlaysiz. Ota-ona nima qiladi? Kechasi bilan o'ylab chiqadi. Oyoq kiyimingiz eskirib qolsa ota-onaga aytasiz, o'g'il bola o'tirib. Ona yenga olib bering, ota bir narsa qiling deb. Juda yomon narsa, o'rtoqlar. Ertaga ota-onamiz yo'qotib qo'ymaydi bu muammoyimiz noto'g'ri qadamimiz hammasini ota-onaga yetib yetib qo'yishim kerak deb. Yo'q, o'ylanglar ertaga xudo xolisha maqsad qo'yib yuqori darajaga chiqqansa ota-onangiz yoningizda turishi kerak. Uning uchun bugun hisobini oling shu narsani. Faqat xursandchilikni ayting. Shunaqalar bor. Onani to'k bo'lganda ona hozir xursand bo'lsa ham ag'anab tushadi mana shu infarkt insultlikda. Nimaga shu hamma umidsiz muammomiz bo'lganda to'kiryamiz ota-onaga. Bir kun kelib ag'anashadi. Xudo ko'rsmasin bu narsani. İltimos, do'stga ayting, do'st o'ziga olmaydi, do'st ag'aramaydi. Do'st eshitadi, bo'ldi, suyanchiq bo'ladi. Shunaqa. Sponta masal berish harakat qilamiz, ko'rsatish. Shunaqa. Mana yengil bo'lib olishga bu yoqqa to'kuring, shu musurni. Uni qoqoradi u bola. Lekin ota-onani iltimos, saqlaylik. Umidsizlikka tushganmiz, bola. Moment bo'lganmi shu? Bo'ladi. Tushkunlikka tushib qoldi. Bo'lgan, o'quv markaz to'g'risi 2 marta bankrot bo'lganmi? O'quv markazi ochibdi. Lekin hozir qarasam yaxshiligi bo'lgan ekan. Birinchi bankrot bo'lganda boshqalarni ayblaganman. Boshqa joy yaxshi emas, u unaqa. Ikkinchi marta bankrot bo'lganda keyin o'ylaganman. Demak, sen hali unchalik mashg'ul emas ekansan, bolani tortadigan. Lekin ungacha bir kun siqilganman kechasi umidsizlikka tushib, nima qilayman deb. Keyin xudo bir to'g'an. Sen oldun, o senin name brandingini yaratken, kim okul merkezi açtın. Üçüncü kadem şunda yaşı ki ya. Şuna kadar. Ümitsiz. Ondan başka şahsi hayatta hem kop bu ya. Ümitsizliğe çüşüşe diyen mamalı. Şöpayet yotu olmaz ki. Odan o senin ne bilendir? Band kırış gibi. Ben geçe sefer yordam ver yani. Aynen sefer 40 gün yapayet. Ümitsizliğe çüşken ben o zaman ne bilendir? Çalgat işi bilmem. Ümitsizliğe çüşüp sıkılıyor odan kulağımıydı. Şimdi o zaman şu kulağıma yanında bir test takılı. Bir reading salt tutup boyu, bir gram akılıydı. Bir şey, değil mi? O şeyde momentlerde adamlar ha, hamas yakışılık edip koyardı. Bu kaç alıp doğru? Ne de öyle? Bu ne de bana? Ben şey misal etse bu ne de? Yakışılık edip. Eğer şu payet şahsi hayatımda şuna koyu, umutsuzluğu düşerdi yani davar bulma yanında. Ben bunca vakit gitmezdim. Misal için ben şimdi materyalli platformanı yaratış ki. Şu payet sıfır endi chiqqanda o'zi bir kishi bo'ladi Komil Jalilov. Men o'sha odamga chiqqanman iltimos qilib, bir kishi edi, shogird qilib oling deb. Ular yo'q deganlar. Keyin bir o'ylaganman. Sen Komil Jalilov 2 bo'lmaganda, Donor Aslanov 1 bo'l. Nima kerak bor? Kimdir ikkinchisi bo'lishi. Shunda o'sha rad etganlar ham meni yaxshi degandi. Chapa siqirganman, demak hali unaqa kuchli deb bilmaydi. Olmadılar deb. Keyin yaxshilab o'ylasam, haqiqatda bu yerda ham yaxshilik bor ekan. Shunaqa uchta narsa ham yordam bo'lgan. Kerak. Kimdir ikkinchisi bo'lgandan ko'ra o'zingiz birinchisiz bo'ling. Balki kimdir siz ikkinchisiz bo'larsiz. Da, mana bitta narsa, o'zi muvaffaqiyatli insonlar tushkunlikka osonlikcha tushmaydi. Muvaffaqiyatli insonlar xulosa qiladi. Xulosa qiladi, dars davom etadi. Mana o'sha prinsipga tushishni o'rganib olish kerak. Men shogirdlarimga ham ko'pincha bolalar ustaga men o'qolmayman, tushkunlikka tushdim. Mesela neçe pas bop olsa, özü kütken neçe maz. 7.5 kütken, 6.5 bop olgen, 6 bop olgen. Sen xulosa qilib bo'ldi deyman bolalarga. Ko'p, mesela yoshlarimiz nimagadir ko'p emotsiyaga beriladigan, yig'isi qiladigan, noliyveradigan hayotdan bop olgen.
Çünkü bunu asosiy sababisi bilasiz nima? Mana shu sotsial mediada nima muvaffaqiyatni illyuziyasini yaratayotgan insonlar ko'payib ketdi-da. Bular bo'lmas gaplar bilan. Masalan, oddiy o'quv markazi ochish treninglar qilishyapti. Ular ensasini qotirib bo'ladigan asosiy narsani aytmagan. Mana masalan, hozir o'quv markazi ochib bankrot bo'lib ketgan yoshlar oddiy kalkulyatsiyani noto'g'ri qilgan uchun. Masalan, biz o'zimiz joy olmoqchi bo'lsak, aytaylik 200 kvadratlik joy oldik deb-deksa, masalan. Men har doim hisob-kitob qilganman. O'sha mebelirovka tam o'sha joyda reklamasi, SMM, xodimlari, umuman olganda o'sha funksionallikni ta'minlab berish uchun kvadraturasiga 100 dollar ketadi-da. I biz ancha kamtar qilamiz buni. Demak 200 kvadratga 20 ming dollar kerak ekan. Bolalar yoshda olyapti. Bankdan 10 ming kredit olyapti, 5 ming kredit olyapti-da, 200 kvadrat joyda boshlab qo'yib bankrot bo'lib qolyapti. Bilmaydi tagida nimaga, nimaligini. Bu treninglarda bunday narsalar gapirmaydi. Hech qachon gapirmaydi bunday narsani. Ya'ni mana tushkunlikka tushmas narsalardan bo'ladi. Siz ko'zingizni oching-da, havoiy narsalar, bular bo'lmas, qerdagi boyagi, boyagi nima ekan? Sentimentalizm bo'lib ketgan. Sentimentalizm. Faqat o'sha sizni boyagi kerakli strunalaringizni chalib, sizni allalab shuna ushlab o'tiradigan odamlar ko'payib ketgan. Mana shu ham muammo bo'lyapti hozir. Jamiyatimiz sekin-sekin tushunyapti. O'zi bitta narsa aniq, hamma davr o'tadi-da. Hamma davr o'tadi. Bu davr o'tmaydi deb yurgan odamlar har doim xato qiladi. To'g'ri. Endi men hozir bitta o'quv markazi ochish misolida aytdim, chunki endi menga ko'proq уже pozna bo'lganda menga yozadigan bolalar bor. Maslahat so'rab boshqa qilibdi. Umidsizlikka tushmaslikni harakatini qilib yurish kerak odam. Ya'ni nimasini nima deydi, siz harakatini qilib qo'ying, Alloh taolaning o'zi sekin-sekin beraveradi. O'sha narsani qilib qo'yish kerak. Umidsizlikka tushish degan narsa ko'pincha tajribasizlikdan, shoshqaloqlikdan, ahmoqlikdan va hokazo-hokazodan, masalan, именно o'sha endi bundan yomonroq sabablar ham bo'lishi mumkin, endi bizni qo'limizda bo'lmagan. Men ularni nazar tutmayman. Bitta narsani qo'shib ketdi shu joyda. Mana shu o'quv markazi ochmoqchidagi bepul masterclass. O'rtoqlar bitta narsani tushuninglar-da, restoran ochsangiz oshpaz zo'r bo'lishi kerak. O'quv markazi ochsangiz o'qituvchi zo'r bo'lishi kerak. Shuning qolgan sistemasi tilladan bo'lsa ham, mukammal sistema bo'lsa ham, aylantiradigan ham baribir o'qituvchi, to'g'ri marketing bo'lishi kerak, hisob-kitob, buxgalteriya, SMM nima bor, baribir o'qituvchiga boradi oxiri. U hamma qotgan dollar, 1000 dollar nima sarf harajatingiz, ani xonadagi o'qituvchiga boradi. O'quvchini o'sha qolib kiradi. O'sha xalta bo'lsa uzr endi, sizni qancha 1000 dollarlik seminarga borganingiz yordam bermaydi. Shuni ko'pchilik aytmaydi sizga. Tashqi omillarni aytishyapti-da, o'quv markazi ochdi bunaqa, foyda shunaqa deyapti, ichini ayt, mard bo'lsang. O'qituvchining nega zo'r bo'lishi kerak, bo'lmasa bu tizim ishlamaydi-da. Shu u haqiqatda. Keyingi savol, Anorjon. Marg'ub opa, adashmasam, kuzatuvchimiz so'rayaptilar. Hozirgi kunda ko'plab yoshlar ingliz tilini o'rganmoqda, lekin natijalar bir xil emas. Masalan, bir bola 6 dan 6.5 ga 40 kunda ko'tarilsa, ikkinchi bola 3 oyda ko'tarilyapti. Ularni dars qilish soati, o'zlashtirishi va ustozi bir xil bo'lsa ham. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Menimcha bu farq ularni biri smart yoki ikkinchisi hard ishlaganda, to'g'ri, lekin aynan shu holatga tushib qolmaslik uchun nima qilish kerak? Haqiqatda shuni o'zlashtirishdagi farqlarda bor. Endi qabul qilish omili ham bor-da, miya qabul qilish. Kimnadir bu tez, kimnadir sekin. Bu sifat muammolar ko'p keladi, o'quvchilar aytadi. Shuncha kursga borganman, lekin o'sish bo'lmayapti. O'qituvchini yomonlamaydi, o'zi aytadi, o'zidan shikoyat qiladi. Sizga maslahat, mana o'quvchini productive skillni deshiringda birinchi. Masalan, esse beringda yozib ko'ringda. Agar yozishda qiynalyaptimi, demak hali miyada progressga vaqt bor. Miya hali sekin ishlayotgan sizda. Shundan bir sez bo'ladi. Kimdir qabul qilish tezligi va progressi nisbatan yaxshiroq bo'ladi, chunki unda qobiliyat ham bo'lishi kerak, lingvistik qobiliyat, tilga mol. Shu narsadan o'sib ketib qoladi. Va yana endi omillar juda ko'p. Bu hozir savollari agar ichiga kirsa, bitta kitob yozsa bo'ladi aslida.
juda anaqa sayoz javob berish qiyin bu savolga har xil omil. Keyin bittasi aytibdi-da, dars qilish soati bir xil, men shunaqa emas. O'quvchida har doim hammada har xil bo'ladi. Kimdir 8 soat ishlaydi, kimdir 8 minut ishlaydi kuniga. Mana shunaqa. Lekin o'quvchidagi doska ikkita chizuv chizaman, vertikal, gorizontal. Bittasi time deyman, bittasi result deyman. Agar time qancha uzun qilsang, result ham o'sadi deyman. A time qancha qisqa qilsang, result ham kamroq. Bir-biriga nisbatan bir-birini tortadi bular. Siz ishlayotgan vaqtingiz. Zo'r metod ekan. Vaqt ko'proq ketsa, natija ham ko'proq bo'ladi baribir. Shu narsa ham bor, omil. Evet, juda ham muhim savol so'ralibdi. O'zbekistonda ta'lim tizimini rivojlantirish uchun nimalar qilindi shu kungacha deb hisoblaysiz? Va yana nima qilsa bo'ladi deyilgan savol Nurbekjon so'rayaptilar, zo'r savol. Nurbek rahmat kattadan sizga bir og'riqli nuqtani. Bu chertib qo'ymas, tep qo'ydingiz-ku. Boshqatdan hazil. Zo'r. To'g'ri, juda bir muammoli tizim. Bu chunki O'zbekistonda o'tdi bu tizim. Agar menga shu tizim berishganda men nol qilardim deb boshqatdan qilardim. Chunki ana eskini yamaguningcha esing ketadi deydi, shunaqa bo'lib qotdi bizning tizim. Bu joyni to'g'lab ko'rmoqchimiz. Bu yog'imda chiqib qoldi. Bu yog'ini to'g'lasa, bu yog'i chiqib qoldi. O'shaning uchun boshqatdan sinalgan, masalan, Yaponiyani olish kerak. Endi ta'lim sifati bo'yicha eng yuqori darajada turadigan davlat. Shulardan o'rganishimiz kerak. Kecha bitta video ko'ryapman. Bitta o'quvchisi sal massaj bo'lmayotganda o'qituvchi yoniga borib, massaj qilib, turg'izib, jismoniy ishlar qildirib, yaxshimisan, o'tir, darsingni qil deyapti. Qo'l qoldim. Kerak tizimga qo'shishimiz kerak. Keyin men juda xolardim, o'qituvchilarning bilimini regularni tekshirib turishligini, qog'ozda emas faqat. Bu shunchaki galochka uchun bo'ldi. Tan olinglar, juda ko'p o'qituvchilar mana shu tekshirilganda testdan o'ta olmayapti. Beginner elementary chiqyapti, lekin qaysidir yo'llar bilan ishida qolyapti. Men juda xolardim, mana shuni juda ko'p nazorat qilishsa. Lekin qarang, Doniyor, hammani ishdan bo'shatib yuboraman, bo'lmaydi-da baribir. Kuchli kadrlar ko'p-ku. Olib kiringlar, misol uchun. Xohlamaydi-da kuchli kadr. Prezidentimiz 1000 dollar dedilar-ku, oylikni. Qilish kerak, lekin arziydigan o'qituvchini qoldirish kerak. 1000 dollar qilsinlar-da, har bitta ish ona. Lekin keladi 1000 dollarga kuchli. Men o'zim Surxondaryo bo'lganman-da. O'sha men otam, onam tug'ilgan qishloqlar bor. O'shalar tasavvur qiladigan bo'lsam, buni iloji yo'q-da. Maktab. Aholi ko'p. O'ldim deganda 10 mingta o'quvchi bor. O'sha qishloqlarda 3ta maktab bor yoki 5ta maktab bor. Yaxshi kadr yo'q. Yaxshi kadr yo'q. Mana yaxshi kadr bo'ldi, lekin bu yerda 1000 dollar topmayapti-da. Kam 1000 dollar topadigan yaxshi kadr? Ha, o'z viloyatida 1000 dollarga maktabdan ish chiqsa ham jonni boradi. Lekin arziydigan nima borish kerak? Lekin shunday deymiz-ku, masalan, davlatning byudjeti pavutinaga o'xshagan bo'ladi-da. Bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa ulab qo'yilgan bo'ladi. Masalan, kelgan pul sraz yo'qib ketadi-da. Davlat uchun bari oson emas-da. Buncha katta miqdordagi ustozlarga 1000 dollar oylik berish degan narsa oson emas. Endi to'g'ri, masalan, uchun hamma har xil meni gapimdan boyagi nima qilayotganlar bo'lishi mumkin. Chunki baribir katta summalar havoga ham ketadi-da o'sha monetlar bo'ladi. Lekin baribir davlatda ham tushunish kerak-da. O'sha tizim nima siz? Uzi pishib yetilgan ustozsiz-da. Qanday tasavvur qilaman? Maktab tasavvurlik sizga maktab berildi bitta. Mana sizga aytildi. Dostoyni ustozni top, 1000 dollar oylik ber. Mana shu yerda lekin yaxshi muhit yarat. Yaxshi ta'lim muhitini yarat. Qana qilgan bo'lardingiz? Shunda 1000 dollarga qanday saralagan bo'lardingiz? Haqiqiy imtihon qilib, sertifikat bilan salohiyati, metodika darsini ko'rardim, qani dars o'tib ko'rdim. O'zimni 6ta darajali qilib ko'rsatardim. 1000 dollar aytganingiz hozir gap emas, lekin davlat yana ham o'z uchun ta'limga tikmasak bo'lmaydi. Biz sportga tikdik, xo'p, yana nima soha bor? San'at bor, ta'limchi. Sport mashhur qiladi-da, lekin rivojlantirmaydi davlat. Ta'lim rivojlantiradi. Internetda ko'rdim, qiziq narsa. Noqonuniy gaz zapravka ochibdi. Jizzaxdami qaysidir joyda-da. Kallashlagan shunga.
Şu adam doğru yönaltırdı. Zor anaqa çıkardı. Tanım kere, tanım. İlim olmasın, kıyan şunu. Aşın anaqa. Aşın ki ilim verseyiz, kanaka adam o kitadı. Şuna bak, biz fakat sana kadar tanımamız. Şuna kadar ustazlar var, bugün yani personel ustazlar, öğretmenler. Kars dilini öğretim yapmam de, bir yok dilini öğretim yürgenler. Yıllar adamlardan pul alıp yürgen adamlar var da. Buna halatan var da leke. Vicdansız insanlar var da. Mesela siz hop İngilizce'ni tekşirirsiniz mümkün, matematikten tekşir olmayız. Şuna bak. Tizim yaratılmış gerek de böyleyim. Ekspertler köp bolsa, mən ingilisli köp de. Şunca bir adı oxtucun abi çıxıb buradı. Məktəbdə yenə kollecdə. Endi mənimcə ən doğru yolu частный məktəblərinə qoyub verib, ki onlar da təcrübəsindən faydalanış mənimcə. Oşa doğru yol bula. Çünki hazır xüsusi məktəblərimi özüm qızımın məktəbə verdim. Görərəm endi. Prosta tak pul alayotgan soxta məktəblər ham var, lakin haqqatda tizimli qoyub ustozlar ham kuchli. Özümüz ustasımız ki, bilmemiz bir kararışta, yaksın. Attitude yok, not olur. Yakında keldi de, uzak yapıyız olun. Xüsusi mektepte yaşarken, tor 5 kişi. Hakikaten bölümü cüde küçüldü, nokta uçudu. Yetişi attı, biz gibi şey, uyuyordukken neticene zor kabilişimiz gerek. Lekin uzumuzdurken, çük gitmesi gereken de. Şuna talep koyuyor. Şuna kadar narsayken, oturuş mümkün mesela nokta uçudu. Oturma, aynen öyle, her bitti okuçumdan işte. Sen oturadığın vaktinde bitti okuçunun yanına varıp işte derken. Otursa tepe adamla yaparak yani. Palancı, gürültü gibi ama tururunun da böyle yıkarı. Bu şey ustazlar 20 milyon, 25 milyon aylık olurdu. Kim oturmasından, oturmasından ders uçuyken, tabii. Gelip supplementary, başka materyaller, yok ki kurslar yıkatına uzun usulü işleşken, tabii. Mesela. Ama demez. Yani kim savun? Donyor Aslanov ko'plab yoshlarga IELTS o'rgatib, IELTS'dan xayrli natija qilishga yordam berib kelmoqda. Jumladan yirik natijaga erishgan o'quvchilarda o'quvchilar bor. Lekin o'sha IELTS orqali ularni hayotida qanaqa qilib turning point qilganlar, ya'ni hayotiga qanaqa influence qilgan o'sha natijalar degan savol beribdilar. Nurbekjon juda aqlli savollar chiqibdi Nurbekdan. Rahmat savolga. Yok, ko'p, misol uchun chet elga ketishiga sabab bo'ldi. Bitta asosiy faktordan bittasi IELTS, IELTS yuqoriroq natija olish. Shunaqa bo'ldi. Kontrakt foizi qisqardi mana shu IELTS natijasi yuqori bo'lgani uchun, 7 plus bo'lgani uchun. Yokida nechtadir shogird mana Everestga chiqirdi, o'zining suhbatdan o'tdi. Xursand bo'ldim. Onasi kasalligi hozir mana shu Everestda ishlab top kampuliga davolat o'tgan. Agar o'sha payt kelib IELTS olmaganda bilmadim endi. Qiynalib qolishardi, o'zi qiynalgan oiladan chiqqan farzandlarga oxirgi pulini shu anaqaga invest qilib IELTS kursiga xolasan 7.5 8 olishim kerak edi, 7.5 olgan qiz. Mana hozir turning point. Agar o'zi ham aniqki rahmat aytdi. Ustoz shu narsada bo'lmaganda men bilmayman nima qilardi. Juda odam xursand bo'lib ketdi. Mana motivatsiya qatti yotdi. Qo'l. Keyingi savol. Javohir berayaptilar. Ustoz tanlayotganda ko'p o'quvchilar ustozni IELTS bahosiga e'tibor beradi. Shu haqda fikringizni aytib o'ting. Ya'ni masalan 7.5 ekan, yo'q 7 ekan deydi-da, 8 bor ustoz ketadi, 8.5 bor ustozga ketib qoladi-da. To'g'ri, asosiy omillardan bittasi IELTS sertifikati borligi. Yuqoriroq natija ko'rsatgan bo'lgani yaxshi. Men buni nimaga aytaman? O'quvchingizga ishonchi yana ham ortadi sertifikatingizni ko'rib. Sertifikatingiz yuqoriroqini ko'rsa ham yana ham ishonadi, misol uchun. Bu joyga o'zbekcha so'z yozsa ham bo'ladi, siz ham sertifikat 8.5 bo'lsa ishonadi bola. Sertifikatingiz kuchi bilan. Lekin faqat shu omilga qaramash kerak. Bir qiziq narsa bo'ladi. Bittasi aytdi, palon so'zga bora olmas, speakini zo'r. Shuncha bora olmadi dedi. Speakini 9 olgan dedi. Men aytaman, faqat shu omilga qaramadi. U speaking uniki, uni 9, saniki emas. Boshqa necha foizini tushunding darsini, necha foizini sodda tushuntirib berdi, qanchalik to'g'ri tushuntirdi. Shuni ko'rdim. Spotlanish kerak. Haqiqatda, misol uchun bir xillar 8 olishi ham mumkin, lekin yetkazib berish darajasi 5 bo'lishi mumkin, albatta to'g'lasak. O'shanga bu yerdagi teaching darajaga ham e'tibor berdi.
Misol uchun o'zimga ham bir xil kelishadi-da, nega alt sizni ko'tarmayapsiz deydi. Men aytaman, altga ko'taradigan vaqtimni teachingga ko'tarishga ketkizolmayman. Metodik ishda boshqa narsa. Shunga e'tibor berish kerak. Qani o'quvchi kelganda o'qituvchini o'tish shunaqasi o'zgarib turadimi? Flexible bo'ladimi? Yoki o'zini qolipi bilan ketadimi? Bir xilda shunaqa narsa bor metodikada, guruhga moslashish degan narsa bor. Bitta metod bilan o'tmash kerak, guruhdan kelib chiqib, guruh ishlash prinsipi. Guruh keldi, guruhda hammaga anaqa yoqadi. Yozib o'rganish. Nima yozishga to'g'rilangan metodiga qilish kerak, o'zgartirib turish kerak. Bu yaxshi prinsip. Keyin yana e'tibor berish kerak bo'lgan yana jihat, o'quvchisining natijalari ham juda katta rol o'ynaydi. O'zi natijasi yuqori o'qituvchida ko'p. Bu yoqni ham ko'rish kerak. Endi mana mana shu narsa o'quvchilarga yetkazib qo'ysa yaxshi. To'g'ri, o'qituvchini IELTS darajasi, avvalo IELTS sertifikati bo'lishi kerak. Siz IELTS uni o'qimoqchi bo'lsangiz. O'zi boshdan kechirmagan odam o'rgata olmaydi, bu narsa 100% isbotlangan. To'g'ri, iloji boricha yuqori bo'lishi kerak. To'g'ri qilasiz, 7, 7.5, 8, 8 ni 8 olgan ustozga borib to'g'ri qilasiz. Lekin bu birinchi qadamda ustozni yaxshi yomonligini belgilab beradigan boshqa omillarni ham hisobga oling faqat. Masalan, Doniyor aytganda o'sha shogirdlar natijasini, ularda demak, darsga bo'lgan attitude, misol uchun bir xil ustozlar bor. 1.5 soat, 1 soat 20 minut dars o'tadi, 1 soat o'tib, keyin soatiga qarab turaveradi-da. Ustoz emas u. Minoritchilik qilayotgan odam prosta. Soqqa uchun yurgan odam. Qo'shimcha darslar qo'yib o'tib beryapti, men siz bilan vijdonan shug'ullanyaptimi, natijasi uchun jon kuydiryaptimi va hokazo. Shunday shogirdlarimiz bor Everestda. O'zini natijasi 7, ustoz. Shogirdi 8 lekin. Shogirdi 7.5 lekin. Nimaga? Chunki ustozning attitudi shunga yarasha. Ustoz attitudi to'g'ri. Va endi misol uchun 7.5 bo'lib turib 8 chiqargan jamoadoshlarimiz ham bor masalan. Chunki ustozning attitudi shunga yarasha. Mana shu narsalar bilinglar-da. Ko'pchilik adashadi. Endi bitta mana shu yaxshi savol bo'libdi. 17-chi savol Madina Abdullazoda. O'qituvchi ham ustoz, o'qituvchi ham o'quvchi tanlashga haqqi bo'lish kerakmi? O'qituvchi ham o'quvchi tanlashi kerakmi degan savol. Bizda Everestda masalan bu narsaga ruxsat berilmagan. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu savol o'qituvchi ham odammi degan savolda, xuddi shunaqa tushundim. O'qituvchi ham odam bo'lish kerak. O'qituvchi ham odammi deb. Yo, to'g'ri, bitta narsada o'quvchi olmasligi haqqi bor. Bolani o'zini tutishida. Darsiga keldi, umuman uni bilasiz, boshqarib bo'lmaydi. Juda osmon. Darsiga xalaqit beryapti, gapirib, boshqa narsa qilib. Bitta shunda haqqingiz bor, o'quvchini olmasligi. Boshqasi imkon qadar olib shug'ullaning. Bitta shu omil kerak. Siz anaqa majbur emassiz bu yerda, misol uchun 30 ta odam o'tiribdi-da, bitta odam yomon xulqli. Uni o'qitishga majbur emassiz. Everest shu tizimi yo'q qanday? Men endi bitta nomi chiqqan o'quv markazida ishlaganimda bizani har oy monitor qilishardi-da. Misol uchun Donor Asanovda nechta o'quvchi haydaldi, ketdi. И bizga gap deyardi. Nimaga shuncha o'quvchini ketkizding? Bilasanmi, bizga qancha ziyon? Sizda zo'r. Mana shu narsaga qaraysiz, agar o'quvchi sizga mos emasmi, ketkizib yubor. Everest tizim zo'r rivojlangan. Biz o'quvchiga emas, o'quvchi bizning tizimga tushish kerak. Chunki bizni sinalgan tizim. Ishonmasang, devor to'la deymiz. Shunaqa eng katta, anaqa natija gapirib, biz rangli bitta video qo'yib beramiz o'qituvchining hayoti haqida. Sizga palon ustoz o'tadi, mana hozir videosini ko'rasiz. Bunda ustoz basseynda cho'milyotibdi. Chiqib ketdi, shunaqa joyda. Videosini qo'yib berkan. Men darsdan tashqari paytib yuguraman, ot minib yuribdi. Yo'q, biz o'qituvchi qanaqa xonasiga kirgan devorda sertifikatlari o'sha etsadi. Natijalari qolgani. Endi bu qalta o'ylaysiz-da, mana misol uchun tasavvur qiling, bu ustozsiz, 20 ta o'quvchingiz bor. 2 ta bola kiryapti. Shortikda. Kiryapti-da, mana bolalarga ensasini qotirib qarayapti, mensimasdan. Sizga qarab mensimasdan, toskaga qarayapti, atrofga qarayapti. Mensimasdan. Bir-biri bilan adabada gaplashib o'tirib, siz bu yerda dars o'tib yotibsiz. Shohim qilyapti. O'sha o'quvchiga chida degan tizim yaratgan uchermi sentrlar, ertangdan yo'q ketasizlar-da. Chunki
Siz qolgan 20 o'quvchidan ham ayrilib qolasiz. Chunki ular o'qishga kelgan, ular ustozni hurmat qiladi, darsni hurmat qiladi. Atrofdagi ikkita bully ularni buzadi-da, ularni ham qiynaydi. Mahalladan kelgisi kelmay qoladi. O'sha momentda eng to'g'ri decision ustoz. Sen ikkalang turaveringda, ko'chaga chiqdi, hozir gaplashamiz deb chiqarib yuborib. Kutib tur deb chiqarib yuborib. Kutmasligi, chiqmasligi, bolalar darsi vaqtiga xiyonat qilmaydi bu ikkita. Arzimaydigan. E nima? Ular kutib-kutib o'zi ketaveradi. Mana eng zo'r metod o'sha. Sizni darsingizga xalaqit qilyaptimi? Darsni buzyaptimi? Sizni mazamagan. Ders o'tish jarayoningizni, ilhomingizni buzyaptimi? Sizga xalaqit qilyaptimi? Yo'q, to'g'ring bo'ldi. Bu eng to'g'ri yo'ldi, chunki ularga mos uchadigan centrlar bor o'zi. Shunday o'quv markazlari bor. Bola darsda PUBG o'yini o'tirgan bo'lsa ham o'qituvchi indamaydi. Chunki bola uydagilarni inertsiyasi bilan kelgan, ota-ona itarib yuborgan, o'shani kuchi bilan o'quv markaziga kelgan. Bu yerda ustoz itarib yuboradi, shuni kuchi bilan uyiga boradi. Ustoz ham majbur, ustoz prosta aktyor, ustoz emas u. Aktyorlik berish kerak bo'ldi darsda. Albatta. Boshqa muzika chiqdi. Keyingi savol Ametova Yulduzxon ismli kuzatuvchimizdan savol. Doniyor aka yoshlar ovoz gazetasiga bergan intervyularida dadamga mashina olib berib xursand qilib duolarni olganman degandilar. Ustoz oilalarini eng baxtli qilib duolarni olgan voqea bo'lganmi? Shuni ham aytib bersinlar debdilar. Ona. Endi otalar xafa bo'lmanglar. Onaga bir narsa olib berish, bir narsa bilan xursand qilish shart emas. Shirin gap ham xursandchilik. Katta maqsadingiz yetsin ham onalar xursand bo'ladi, duo qiladi. Lekin yaqinda uylandim, mana xabarlar bor. 11-avgustda bo'ydoqlikni tugatdi. Menim uchun eng katta sovg'a bo'ldi onamga shu uyga bitta qiz keldi-da. U singlim bor, uzatilib ketgan. Uyda onam ancha yil o'zlari yurdilar. Nechta farzandsizlar? 2 ta. Oiladan. Men singlim. Qo'l-qo'lni bir bo'lmadi, onam bolam unaqa uylandi deb majburlamaganlar. Chunki ishga bo'lgan muhabbat sezganlar to'g'risi. Hozir buni chalg'itmayman, mayli. Shogirdlarimni yursin, ko'tarilsinmi, ko'tarilsin deb. Qo'l shuncha chida berganlar. Rahmat aytaman hamma yonida unga. Qo'yan ota-onalarga ham shu narsa orqali message etdi, shu bolangiz uchun ozgina vaqt bering, shaxsiy hayotini ham rivojlantirib olsin, maqsadlariga ham erishib olsin, bu yog'ini ham qiladi. Shu onamga baribir rahmat aytaman. Menimcha shu eng xursand bo'lgan kunlar shu bo'lsa kerak, juda quvonchli. Уже ma'lum bo'ldi. Kiyossammi deb ham so'ramay qo'yishdi. Demak, mana shu arzirgi yo'lda sog'ov bo'lgan ekan ularga. Zo'r, zo'r. Ona uchun shu narsada eng muhimi. Bolasining baxtini ko'rish. Endi Nodirbek Hakimov ismli, demak, kuzatuvchimiz. Sizni o'zingizni shaxsan qanaqa xislatlarga ega insonlarga hurmatingiz baland, deyaptilar. Shu birinchi o'rinda kamtarin. Kamtarinli odam bezidi. Endi bizda ko'proq atrofimizda ilmli insonlar, shunaqa narsa bor, ilm xudo birinchi o'rinda yaxshi ko'rgan bandasiga berar ekan. Boylikni yomon ko'rgan bandasiga ham berar ekan. Boylik tanlamas ekan, lekin ilm tanlar ekan. Shunga xursand bo'lishimiz kerak. Agar o'sha ilm bizga yuqsa, biz kamtarin bo'lar ekanmiz. Ilm yuqsa, agar yuqmasa, kibrli bo'lib qolar ekanmiz. Bab ilm ham bir sinov ekan-da. Shu birinchi o'rinda shu ilmi bor odamni juda hurmat qilaman va shunga nisbatan ana kamtarin down to earth dedi ingizda o'sha yerda yuradigan bu odam shuncha ish qilganmi deb hayron qoldiradigan darajada kamtarin birovga nisbatan yomon gapirmaydigan odamlarni juda hurmat qilaman. Keyin rostgo'y insonlarni yaxshi ko'raman. 200-namachili yoqmaydi to'g'risi. Ayniqsa hozir ijtimoiy tarmoq ko'payib ketdi 200-namachiga. O'zini boshqa shaxs qilib ko'rsatadiganlar ularni hurmat qilmayman to'g'risi. Ular oxiri o'ziga esdan chiqarib qo'yadi qaysi ularni yuzi qaysi maska. Maskasi ko'pligidan-da. Unaqa odamlardan yiroq bo'linglar o'rtoqlar. Sizlar bilan boshqacha gaplashyapti. Yonlarda uchinchi odam kelsa, unga boshqacha gapirib, keyin sizga yana boshqacha gapiradi. Xatar. Unaqa odam do'st bilmaydi, yaqin
yol etmeyle. Siz bilen kanaka, koçada kanaka, başka yolda kanaka. Şu en yakşı yol, bir hırlı babır. Ondan koymasın.